السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم خير ليك السلام يا ورحمة الله محمد. وبركاته. في زو جهن مثله ليه شار جميع بسلامة الحمد لله يا سلامت ويسخندس شرطة ما رحمة ديزمه كيف يا تلومة حاب الحمد لله. قدي وصدق اللي بيتعمس معوزو بلندر Yani olkışlarınız yok, karsanglarınız yok ama sabah geç buldu. Kimdedir yatar, kimdedir yatar. birinchisiga bo'ladi endi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Adolxon aka, birinchi O'zi yanda. bilmaganlar bor, bilganlar bor, ham hozir boshqa gruppadan kirib keladiganlar bo'ladi. Bir o'zingizni tanishtirib, qaysi darajada ekanligingizni anoqa qilsangiz, keyin portfolioyingizni bitta obzor qilib yuboraman. Imkon bo'lsa hozir yozib olyapman OBS'da. Montaj qilib anaga chiqarmoqchiman YouTube'ga. Zor, zor, maşallah, zor. Bu yam zor bo'ladi, bir to'la YouTube'la ham qo'yib yuborsa bo'ladi, yesli cho. Masalan, YouTube'da kiradiganlar bor, bizning guruhimizdan bilmaydiganlar ham to'lib yotibdi shekilli menimcha. Ularga ham foydali bo'ladi, inshaalloh. Qo'ldan kelgancha bugungi mavzuni kengroq qilib olib borishga harakat qilamiz, imkon qadar. Bismillah boshlaymiz bo'lmasa. Xo'p. Mening ismim Odilxon Yoqubov. 32 yoshdaman inshaalloh. Xo'p. Blender'da 2012 yildan beri ishlab kelaman. Undan oldin 2008 yildan to 2010 yilgacha Discrete 3ds Max dasturida ishlab kelganman. Hozirgi paytda Autodesk kompaniyasi sotib olgan, ya'ni 3D Discrete'dan sotib olishgan. Bu guruhi umuman bu guruh emas, O'zbekistonda Blender bo'yicha menimcha eng birinchilardan bo'lsam kerak. Foydalanadigan foydalanuvchilardan biri O'zbekiston hududida. Sabab O'zbekiston hududida, sabab 2012 yillarda Blender endi anu rivojlanayotgan bosqich bo'lgan edi. Unda deyarli O'zbekistonda tugur boshqa davlatlarda ham uncha bilmas edi. Ya'ni dasturiy razrabotka ancha sirog' edi. Dasturchilar ham juda kam edi. Keyin sekin-sekin 2014-2015 yillarda yangi dasturchilarni qo'shishgandan keyin ancha mashhurlik darajasi oshdi. Blenderni ko'pchilik hozirgi paytda ancha muncha odam mana bir ikki yil ichida ancha muncha mashhur bo'ldi, ko'pchilik tanibdi. Misol uchun top programmalar ro'yxatiga kirib bo'lgan, industriya darajasiga balkim qaysidir ma'noda chiqmagandir, lekin industriya darajasida ko'p dasturlar bilan deyarli teng darajada desa ham bo'ladi. Misol uchun vizualni effekt uchun ham yoki bo'lmasam animatsiya uchun ham multfilmlar ishlab chiqarishda ham bu dasturdan ko'pchilik foydalanyapti. Keyin Blender dasturida har yili open source qisqa metrajli filmlar ham taqdim etiladi. Bu nima uchun? Bu ya'ni vizualni effekt yoki animatsiya uchun Blender yetarli darajada raqobatchi bo'la olishligini
isbotlash ko'zda tutilgan, ya'ni o'sha Blender dasturchilarini uyushmasi tomonidan. Hop, Blender 1993 yılda Gollandiyalı Ton Rosendahl degan dasturchi tomonidan ishlab chiqarilgan. Bu paytda misol uchun 2006-2007 yilgacha ham Blender dasturini interfeysi anu nima deydi? Qo'rqinchli darajada bo'lgandi. Ya'ni har kim ham uni tushunib ketmagan, chunki bitta ochishda bitta dona kub kubam qanaqa uni tepadan ko'rinishda bo'ladi dedi. Pastda faqat ikonkali menyuli. U ani oldiga olib borgandagina masalan yozuv chiqadi. Tagida misol nima vazifani bajarish. Sal qiyinroqdi, boshlanishiga qiyinroq bo'lgan. Masalan, diskret deyishi 3D Max'li 3-chi, 4-chi, 5-chi versiyalari bo'lgan o'sha paytda. Ularda interfeysi foydalanuvchi uchun ancha yetarli darajada osonroq bo'lgan. Bunga nisbatan. Keyin uni o'ziga yarasha kamchiliklari ham ko'p bo'lgan Blender'ni diskret dasturlarga qaraganda. Mayli, u oldingi narsa o'tib ketdi, lekin hozirgi holatdan kelib chiqib aytsa bo'ladi. Yetarli darajada industriya darajasiga yetib bo'lgan. Misol uchun, mobil o'yinlar ishlab chiqarish uchun ham hozirgi kunda eng ko'p foydalanadigan dasturlardan bittasi hisoblanar ekan. Yaqinda o'qib chiqdim. Mobil o'yinlar, xo'sh bu iPhone uchun bo'ladimi yoki bo'lmasa Android uchun bo'ladimi? Sababi o'sha Unity yoki bo'lmasa Unreal Engine da qilinadigan o'yinlarning asosiy environment qismi, ya'ni o'sha atrof muhit modeling qismi ko'p holatlarda Blender'da yasalar ekan. Chunki unda ancha tezroq yasash tezroq yasasa bo'ladi. Misol uchun og'ir bo'lgan dastur emas. Istagan versiyangizda misol uchun 2.8 dan boshlab tepaga qarab istagan versiyangizda modelirovanie qilsangiz bo'ladi. Keyin uni Unity ga olib kirish ham yoki bo'lmasa Unreal Engine ga olib kirish ham ancha oson. Shu qulaylik tomonlari, misol uchun mobil o'yin bo'ladimi yoki bo'lmasa kompyuter o'yinlari uchun bo'ladimi, talab ortib bormoqda borgan sari. Endi Blenderda pul topsa bo'ladimi degan savolni juda ko'pchilik berishadi. Blenderda pul topsa bo'ladi. Avvalambor xuddi anu boshqa dasturlarga o'xshab Blender ham imkoniyati keng bo'lgani sabab bu bo'yicha Blender bo'yicha vakansiya ko'pligidan faqat vakansiya ko'p, lekin yetarli darajada o'z ishini ustasi bo'lgan insonlar, ya'ni foydalanuvchilar kamroq. Hozirgi paytda eng ko'p so'ralayotgan Blender yo'nalishi bu misol uchun birinchi o'rinda deyli modelirovanie bo'ladigan bo'lsa, undan keyingisi motion grafika, VFX, animatsiya hisoblanadi. Talab realni kuchli, haqiqatan kuchli. Misol qayerdan topsa bo'ladi degan bittasiga misol uchun ArtStation nima deydi, ana sobshistas o'zbek tilida nima deyilardi esimdan chiqib qoldi. Yo'q bor, u sayt bor. Yoki bo'lmasa CG Traderda model sotsangiz bo'ladi. Agar modelingiz sifati yaxshi bo'ladigan bo'lsa, modelingiz yuklaganingizda o'zini haligi reytingini ko'rsatib turadigan qismi bor. Modelingizni qo'yganingizda reytingi oshaveradi. Ya'ni hashtag qo'shasiz,
yoki poligoni kam bo'ladi, yoki bo'lmasam UV mapping qilingan bo'lishi, yoki animatsiya qilinadigan qismi va hokazo. Shunaqa o'zini nima deydi, птичка qiladigan joylari bor. Shu птичка qiladigan joylariga ahamiyat berib turib to'ldirilsa, rating ko'tarilgani sari sizni modelingizni sotib olish darajasi ham oshaveradi. Yana boshqa tomondan misol, agar siz 3D Max dasturini misol indie versiyasi bo'yicha sotib olish darajasiga yoki masalan qurbiy byudjetingiz yetsa, misol uchun uni sotib olib Blender'da yasab turib 3D Max'ga import qilib uni 3D Stock ya'ni 3D.ru saytida sotsangiz ham bo'ladi. Bu yana boshqa bitta yo'li. 3D baza sayti bor. Misol uchun u yerda ham sotsangiz bo'ladi. Yoki bo'lmasa Blender'ni o'zini sayti bor. blendermarket.com. Bu yerda ham model sotsangiz bo'ladi. Faqat o'zingizni darajangiz ya'ni qobiliyatingizga bog'liq hammasi. Masalan, olma pish, og'zimga tush deb o'tirgandan foyda yo'qdi. Endi arxiviz yo'nalishi bo'yicha qiladigan bo'lsa, bu qism bo'yicha ya to'r O'zbekistonda balkim hali yetarli darajada rivojlanmagandir, lekin chet ellik uchun masofadan ishlasa bo'ladi. Hozir bizani bu streamimizga ko'pchilik taniydigan inson bor, ya'ni Abdulloh Abdulqodirov degan okamizni bular misol uchun Blender'da arxivist yo'nalishi bo'yicha ishlaydi, ya'ni masofaviy turgan holatda chet elliklar bilan arxitekturni vizualizatsiya yo'nalishi bo'yicha ish olib boradilar. Adashmasam kontrakt bo'yicha misol o'zlari bilan gaplashganda ham aytgan, menga bir ikkita narsalarni tashiganlar, oxirgi ishlarini shunda aytganlar, klientligi misol ma'qul kelyapti dedi. Bir xil narsalarga F-Storm plus 3D Max ishlataman, boshqa so'raydigan yana bunga aloqasi yo'q, yoki bo'lmasam klient farqi yo'q qismi bo'ladigan bo'lsa, unda Blender o'zi bilan kifoyalanaman. Cycles o'zi menga yetadi deydi. Bundan tashqari misol animatsiya yoki rigging uchun Blender ancha muncha kuchli dastur. Rigging qilib turib uni FBX formatda yoki bo'lmasam Alembic formatda eksport qilib uni Unity'ga yoki bo'lmasam Unreal Engine'ga olib kirib, misol bu yoqda ichida vizual effekt qilasizmi yoki animatsiyami, shunga va hokazo shunaqa ishlanib qilsanglar bo'ladi. Bundan ham topsanglar bo'ladi. Faqatgina yana boya aytganimdek, o'zinglarni salohiyatingizga qarab, o'zinglarni intilishingizga, o'zinglarni tajribalaringizga qarab misol erishsanglar bo'ladi. Hop. Hozir gruppamizda streamda qancha muncha odam qo'shildi. Inshaalloh. Hop. Hop. Kimda qanaqa savol bo'ladigan bo'lsa, qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Biladiganlar, man biladigan bo'lsam, man javob beraman. Man bilmaydigan qaysi qismlari bo'lsa, boshqalar javob beradi biladiganlar. Hozir kommentariyaga yo mana shu gruppani o'ziga savollarni yozib turaveradi. Savolinglar bo'lsa, man hozir bu yerda bir ikkita Blender'da anchadan beri ishlab yurgan, freelancerlik qilib yurgan yoki bo'lmasa o'qituvchilik qilgan odamlarni ham chaqirgandim. O'shalarga ham so'z bersanglar, ozroq o'zini Yaxshi tanishtirib, bo'lar, yaxshi qanaqa bo'lar. ish qilishlari haqida. Ularni ko'pchilik tanimaydi. Taniydiganlardan
misol uchun bordir kimdir, lekin baribir ko'pchilik tanimaydi. O'shanga hozir o'zlardan bir iltimos qiluvdim gruppaga kirishga. Xo'p, hozir berda freelancerlik qilib ishlaydigan bitta Avazbek Rustamovich degan bor. CG Traderda Wildcard platformasida ishlaydi. Avazbek, mikrofoningiz bo'lsa, assalomu alaykum. Avazbek, zoomsiz. Eshitayotganmisiz? Marhamat, sizga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, rahmatulloh va barakot. Alhamdulillah, yaxshi. O'zingizni bir tanishtirsangiz, Blender'ga qachondan beri boshlab o'rganyapsiz? Qayerda qanaqa ishlar qilyapsiz? Ozgincha. Ismim Avazbek, 3D modelyerman. O'zi Max'da boshlaganman. 3 yil bo'lib qoldi. Blender'ga o'tganimga 1 yil bo'lmadi hali. Blender'da 23-yil bahorlardan o'tish boshladim. Maksan ancha qulay, modeling uchun qulay deb hisoblayman. Ishlarimiz Wildcat CG Traderda ishlayapmiz. Platformada. Qanchadan beri ishlayapsiz? Esingizda bo'lsa. 2 yildan ko'p bo'ldi. Lekin hozir uncha ishlar yaxshi emas u yo'lda. Uncha kamayib qoldi. Xo'p, bu ishdan tashqari yana boshqa joyda qanaqadir ishlar qilasizmi yo modellarni sotuvga qo'yib, ana qilyapsizmi? Misol uchun, sizni zo'r ishingiz chiqqan, mana hozir ko'rsatyapman portfolioingizda. O'sha mashinani interyerigacha yasagansiz, rigging qilib. Endi bu majburiy emas sizga anovi nima qanchaga sotilyapti, qanchaga qo'ygansiz modelingizni deb ayta olsangiz aytaverasiz, bo'lmasa sirligicha qolaversin. Yo'q, studiya uchun 3D 3D modeler degan studiya bor, Ukrainaliklarni studiyasi. Ishdan zakaz olib qilingan ish. Ha, demak narxini ayta olmayman. Bitta zakazga qilingan ish bu. Aha. Full modeling, interior, exterior, rig bilan rendergacha qilib berish kerak. Ha. Так, qancha vaqtda qilib bo'lgansiz? Mana shu общий modeling, rigging. Mancha material bermagansiz. 1,5 oydan ko'proq vaqt ketdi bunga. Umumiy proses tekshiruvlar bilan 2 oyga borib qoldi. 2 oyga. Unda ham har kuni faqat shu modeling bo'yicha ishlamagansiz, bu endi freelancerlik ishlarini ham qilib yurgan bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? Orada boshqa zakazlar qilingan. To'liq bu bilan ishlanmagan. Yaxshi. Wildcard'da anam o'zim ishlaganman. Haqiqatdan hozir zakazlar kam, lekin sizlarni rovinlaring oshib ketgan. Ya'ni ana pointli anovlar bor-ku. Hozir siz pointingiz nechida? Necha pointliklar zakazlar ko'rinadi? 8 gacha ko'rinadi menda. 8 gacha ko'rinadi. Ha. Yaxshi, bizani pointimiz 3 yo 4 gacha ko'tarildi. Payti endi to'liq kompyuter sohasi kirib ketmagandi, hobbi qilib o'rganib yurardik. Bu degani, bular CG Traderni o'sha Wildcard platformasida kuchli mutaxassislardan deganida, to'g'rimi? Aynan Wildcard platformasida. Endi kuchli deya olmayman, tajribali desak to'g'ri. Ha, tajribali kishi. Endi modellar ham o'shanga yarasha anaqa berilardi-ku, pointiga qarab qiyinroq modellar topshirilardi. Misol uchun shunaqa. Menga hozir o'sha 6 ko'ringani bilan men topshira olmaganman-da.
Shuning uchun darajam tushib ketib qolgan. Lekin modelda ko'rinmay qolgan. Shunaqa. Biz qo'shilganda, adashmasam Kanadani Lowes degan sayti bor. Ular sotib qilinadi. Xuddi Amazonga o'xshaydi. Ular o'shdan zakot olishgan. Haftasiga 200 ta, 300 ta ish kelardi. Zo'r bo'lardi, narxlari ham zo'r edi. Keyin shartnoma tugadimi bilmadim. To'xtab qoldi. Shundan keyin bizda nima bo'ldi? O'n kelgan ishni qabul qilib bitirishga harakat qilaverdik. Shundan keyin tajriba oshib ketdi. Ha, shunaqa. Hozir juda anaqa sun'iy intellekt modellari ham kelib boshladi-ku. Juda arzon. Juda arzonga sun'iy intellektda уже Midjourney'da adashmasam generatsiya qilingan rasmga qarab o'shani model yasalinadi. O'sha promptlar beriladi. Sal o'xshatsa bo'ldi. O'shani hozir 3 4 endi yerda sizni tajribangizga qarab ham pulni ko'paytirib berish mumkin. O'sha yerda 3 4 5 dollargacha chiqishi mumkin. O'sha modellar juda sodda. Endi o'ziga yarasha qiyinchiligi bor-ku, puliga yarashami, yarashmaymi bilmadim. O'sha modellarni hozir sun'iy intellektni o'qitish uchun modellashtirilyapti, adashmasam shunaqa. Shunaqa deyishyapti. Ha, yaxshi. Anaqa sizga Blender Kit haqida aytmoqchi edim. Faqat oxirda sal eslatib o'rasiz. Agar esimizdan chiqib qolsa, aytib o'rasiz. Men umumiy boshqa blenderchilarga ham umumiy aytib ketay. Men o'zim juda ko'p model joylab ko'rganim yo'q. Bir tajriba, o'zimcha bir ikkita model joylab ko'rganman. Keyin umumiy bir aytib beraman, ko'rsatib. Aha. Xo'p. Bu yerda Blender dasturidan eng ko'p kurs chiqargan, onlayn kurs chiqargan Barzi Ibrohimov kanallar Imperia CG admini turibdi. Agar eshitayotgan bo'lsangiz, assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirib, assalomu alaykum, Barzi, siz o'msiz. Siz bilan ham ko'p gaplashmaganmiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Alhamdulillah. Sizlar yaxshimi? Birinchi navbatda kattakon rahmat taklif qilganingiz uchun. Menimcha birinchi marta bunaqa grupda gapirishim. Endi YouTube'da yo'qda yo'qda nima chiqarib turamiz. Xo'sh, menda to'g'risi ishlardan kelib, mana hozir bo'shab nima qildim? To'g'risi qanaqadir savollar yoki nima bo'yicha men tayyorlanib kelmadim. O'shaning uchun agar nima haqida qisqacha fikr yoki savol bo'lsa, javob berib qo'limdan kelgancha bilganimcha nimalardir deyishim mumkin. Shu hozir siz tanigan bor, tanimagan bor. Endi bari o'zingizni tanishtirib o'tavering. Kurslaringiz bor, kurslaringizni ayting. Ko'pchilik kurslar. Shu endi men ismim Barzu Ibrohimov, YouTube'da ham xuddi shu ismli familiyada kanalim bor, Blender bo'yicha. 2 yil 3 yil bo'ldi menimcha, yoki undan ham ko'p bo'ldi. O'sha Blender bo'yicha o'zbek tilida videolar qo'yib turamiz, qo'ldan kelgancha bilganimizcha. Xo'sh, mana shu Telegram'da ham kanalimiz bor, yo'q-yo'q narsalar tashlab turamiz. Xo'p, endi faoliyat Blenderda umuman 3D'da 2015'dan boshlangan. Taxminan shu 9 yil bo'pti. Lekin orada uzilish bo'lgan. Birinchi maya 3ds Max'da boshlaganimizda, keyin azina to'xtab qolgan. O'sha qiyinligi uchun o'rganish qiyin bo'lgan, kompyuterlarga og'irlik qilgan, keyin tekin bo'lmagani, ular baribir hozir ham tekin emas. O'shanga qop ketib, keyin 2018 oxirlarida yana boshlaganman shu 3D'da qiziqib. 2019-20 da freelancerlik qilganman chat bilan. Juda ham oddiy modellar, boshlang'ich narsalar bilan bo'lgan. Xo'sh, deta bir yilcha freelancerlik qilingan, undan keyin o'sha ko'pchilik so'ragan, shuni menga ham o'rgating, o'rgating. Keyin shu so'ra urganidan keyin bolalar
tanishlar bor, ko'p uchimni kurslar bor, shu men ishlaydigan joylarda so'rashganidan keyin shu boshlanib ketgan. Shunda men o'zi planim bo'lmagan, unaqa kurs chiqaraman yoki qanaqadir birovni o'qitaman degan keyin so'raganidan keyin bolalar chaqirgan, 3-4 kishi yig'ilgan, shu bilan boshlanib ketib qolgan. Birinchi 1 yilcha, 1 yildan oshiq o'sha ishladik, bolalarni o'qitdik. O'rganib bizadan o'sha o'zlarining harakati bilan, intilishi bilan o'sha ishlarga kirishdi. Freelancerlik qilganlar bor. Endi men o'zim ham hozir esimda ham yo'q, kimlar o'qigan, kimlar anaqa. Ben o'zim Keyin ham o'sha kurslarda o'qiganman. Kurslarda o'qib, ha ana o'qiganman ha. Birinchi hali o'rganmasdim ha, o'zim. maalesef gap yo'q. Ha, shunaqa xulos. Shunaqa boshlanib, endi men ingliz tilida ham yarim faoliyatim ingliz tilida. O'zimizda bu endi men 10 yildan oshib ketdi bunaqa ish qilishimga. İngiliz tilini bilganim uchun ingliz tilida ham mana kurslar chiqarib, hozir Udemy degan saytga joylaganman. U yoqda ham o'sha nima dedi bir passivni доход dedim, shunaqa nimalar bor. Ishqilib. Hozircha faoliyat mana shu. Lekin o'rganishdaman hali ham, chunki bitta Blender bilan cheklanib qolish niyati yo'q, yana bir ikkita programmani o'rganib, xudo xohlasa ularni ham iloji boricha yana ham arzonroq, yana ham bir nimaroq qilib, dostupniroq shu o'zbek tilida kurslar ham qilish niyati bor boshqalarga ham. Hozircha shu endi. Xo'p. Yaxshi. Shunaqa narsa. Lekin men hozir kimdir gapirdilar, hozir Avazbek degan bola endi bizadan katta bo'lsa kerak, akamiz bo'lsa kerak, baribir bilmadim. Lekin gap yo'q ekan, yani moshina agar Blender'da yashagan bo'lsalar juda zo'r chiqibdi. Avazbek'in yerine göre aynısı. Hard Ha. surface ancak tecrübe geliyordu. Şu Wildcat'de Ha. kop Ha. ben bu tasklarını tecrübe ancak güçlüydü. Yaş Maalesef işte. zor okey işler. Ve Lekin maşınların yaşlı, kurdu hakikaten. yaşlı, ancak yaşlı misal yaş bu genlerle karamayı misal Hareketler zor. 25 yaş ki hal tulme geldi, lakin hareketleri Ya hürmet yok maalesef. kalmaz. Şuna şuna bosa en hamem hamem o zaman şey vakti o zaman şana kısa bolalı. Lakin hareket kısa zor. Maalesef. Bazı grupta yani kopçili yani ki kırdı. Misal için bana fark ülkemiz kırptılı bir yolda. Şu yani bitti insan Alişer yani insan kırmadılar faydalanmışı. Lakin kütüphanemiz belki kırıp kalırlı bu. Benim şu Wildcat'te işlep kilerli. Önceden bak. Yani Wildcat'ta tecrübeler işlediğinde yani, ko'p. Fakat omma oldiga chiqmagan shu Wildcat'ta ichida qotib qolganda bolalar. Kuchli bolalar bor. Men o'zim ham Güçlü ishlaganman bollar ham. var, doğru. Kuchli bolalar bor. Ha, Yani o'z kim bence agar tajribasi bilan, tajriba bilan bo'lishgisi kelgan bo'lgan odamlar bo'lsa, marhamat gapirishsin. Yani bizga ham masalan qiziq, bizga ham qiziq. Mana misol 2 yil oldi, mana shu 2023 yil ekan, даже 4 yil ham bo'pti. 2019 2020 freelancerlik qilgan bo'lsam, o'shandan keyin o'sha o'qitishim boshlanib ketganidan to'xtatganman. Freelancerlik qilmaganman. Hozirgi sharoit, ahvol freelancerlikda bari hali ham anaqa ko'p, lekin boya aytganingizdek oddiy nimalarga o'zi talab qolmayapti. Oddiy oddiy en agar freelancerlik qilaman desa ham kuchli bo'lish kerak, juda ham bir murakkab, juda ham bir boshqalar uncha odam qilolmaydigan ish qilish boshlasa, keyin o'sha chetdan ish oladigan darajaga nima bo'lyapti hozir menimcha. O'shaning Shunaqa uchun masalan junior yoki bo'lmasam senior darajasida kadrli kerak demoqchisiz. xuddi shunaqa. Masalan biz birinchi mana o'sha 2020da ham даже oddiy oddiy modellar bilan men ish topganman. Men o'zim ham hayron bo'lganman, nimaga bular menga ish berdi. Mani modelim hali o'zimga ham uncha yoqmagan, lekin hozir misol uchun kuchli kuchli ishlar qilgan odamlarga ham biroz bozorda aniq konkurensiya yuqori. Zo'r bo'lsangiz misol uchun qanaqadir planka ko'tarilgan hozir, ish juda ham ko'p, faqat juda zo'rligida mana shunaqa hozir.
Bilmem yani dastup ne bop gitken üçün mü hamma ye man bu programmalı internet küçüyüp gitken üçün mü kim bile. Ben şunu kanarsı. Şunaqa etkeniz de. Benimki Farruh yapırmak bu attı şekilli. Farzu, Kim sizde bilsin? kodda kon rahmet. Ben sizlere rahmet ettik. Sohbetimiz devam edi. Sizde saval buysa, yok ki kanaka bir taklif yok, yani şunu okşagen mülahazalı buysa, bemal Savollarga javob bo'lsa. cevap Bo'ldi, rahmat buysa, ketdik. Javob Bo'ldi, buyuruz. bemalol. Paka shu Farruh. yerdamiz. Ha. Farruh, assalomu Assalomu alaykum. alaykum. Assalom, yaxshimisiz siz aka? Assalomu alaykum Farruh, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Charchamayapsizmi? yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat. Streamga xush kelibsiz. Anchadan beri anu Rahmat. stream qilaman deb anu do chiqib keladigan odamlardan bittasizda bilaman. O'z haqingizni tanishtirsangiz. Mani ismim Farruh. Hozirda 17 yoshdaman. Blender'da 14 yoshimdan kirib kelganman. 2 yarim yildan o'tdi. 4 yilga yaqin bo'lib qoldi kirib kelganimga. Asosan shu hard surface modelini qilib kelamiz. Hard surface emas. Asosan mashina yasab kelaman. Blender dasturi orqali. Asosiy ishim freelancerlik. Hozirda shunaqa. Gapiravering. Hozir yangi ishlar boshlaganmiz. Kasop Ha, bilan bilan. aytgancha Abdusattor Abdurahimov ukamizni o'zlariga shogird qilib oldilar. Ularni mana bu oxirgi ko'rgan ishlar, qilgan ishlaridan keyin shu moshinalarni nima deydi? Car maker desa ham bo'ladi bularni. Moshina yasash bo'lgan shu ustalar. Kolleksiya tashigan Ham mashinalar. ustalik ham mayli, ustalikdan tashqari bular bilmayman u. Bir kunda ikkita moshina ham yasab bera olaylik degan darajadalarda. Tez ishlaydi haqiqatdan. Tan berish kerak. Yosh bo'lishlarga qaramasdan. Bor yo'g'i, bor yo'g'i 17 yoshli. Shunaqa. Hali 20 ga yo'q. Shunaqa. O'zingizlar ham ko'rsanglar bo'ladi ishlarini. Ancha muncha sifatli ish. Low poly, high poly ham bor. Manimcha to'g'rimi? Minimal kamtarlik onda yashayman. Nima deysiz? Shu qo'ldan kelsa kam poligon orqali yashayman. Ya'ni ortiqcha poligonlarsiz. Shunaqa. Yaxshi, bu ish ko'p sport qilib turamiz. Anaqa bu yerda hozir chatimizda ustozlardan Rustam Po'latov bor ekan. Bekzod Qo'chqarov akalar bor ekan. Ana qilsa mikrofonni ochib gapiraveringlar. Ustozlarga zelenniy deydi-yu. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'p. Va alaykum assalom. Men suhbatingizni eshityapman. Anaqa bexijolat. Eshituvchi. Endi chatda baribir anaqa tajribalaringiz ko'p. Davran qiziqtirdi. Ayo, Blenderda highlight shot biz navichok. Endi kirib keluvchi. Yo, yo, baribir endi. Sizlar bitta dasturda hozir qilib aytganda 3D sohasida bizdan oldin boshlagansizlar. Bu biz uchun nima desam ekan? Ancha katta narsa. Nima deydi? Ahamiyatga ega. Katta yo'lda katta yo'l. Endi soha kak har doim o'zim o'quvchi sifatida his qilar ekanman. Hozirgi paytgacha o'ylab ko'rsam, ko'p narsani bilmas ekanman hali. O'shaning uchun hozir yoshlar bilan birga ish boshlaganda bu bo'laman postoyanniy. O'shaning uchun nima deydi? Agar kimdir mendan yaxshi ishlayotganini ko'rsa, havas qilaman. Men ham shunaqa ishlasam edi. Masalan, Farruh ishi, men o'zim havas qilaman.
Moşinan yasaşıgı. İki kunda yetirgeninde iki de moşina çıkadı. Kanakı ulguradı. Yeni koramız. Ülense, kuda kalısı. Tem pasayamasa gel. Aynen, aynen, aynen. Başangı hazır havas kuturumuz. Başangı benim Allah suhbet obalasıyla işte ben işlep işte oturum ben. Değil hocam. Ha, mal mal. Rahmet. Rahmet. Hop. Bu yerde işlediğinlerden bitti. Arhitektura vizualizasyon sahası da işlediğin Blender'cı Abdülaziz diyen. Avvaldan tanış bir ortağımız var, cevabımız var. Abdülaziz, merhamet. Esselamu aleyküm. Aleykümselam, selam aleyküm. Aleykümselam, rahmetullah. Aleykümselam. Abdülaziz. Alhamdülillah. Uyuz tanıştır siz. Kaçandan Blender'ı boşlayınız. Kayırlı da işliyiz. Abdülaziz. Yaşım 22 yıl. Yakında şu sokağa kırıp gidenimde 3 yıl oldu. Orada kvadrat stüdyoda dizayner boyu işliyim. Ve hala organ içimiz. Vizualizasyon boyu içeyim. Dizayn sahası boyu içeyim. Şimdi seken seken kol kirip şaşırıp başlayalım. Yaxşı. Uzu vizualizasyonda benimce sanaklı Blender'da işlediğinle bora, o da hani ki tanıdıklarımız, Uziz, Abdülaziz, ben Musa bir oda, ki yenepte bir oda, İlyas Bek Ohunov diyen var, yine o da hani ki de yenepte bala var idi, kimide, grup bizde var. Uşala. Sayda Krom borli, Anvar borli. Ha ha. Ular ham yaxshi anoqladi. Misol uchun Anvar freelancerli. Bu yerda hozir chiqmadilar, lekin ular ham shu anov dizaynli qilib beradilar. Mana shu O'zbekiston o'zida studiyada ishlamaydilar, o'zlari freelancer bo'lib dizaynli qilib beradilar lekin. Bundan tashqari adashmasam, Qoraqalpog'istonda Nukusda IT parkda dars ham berardilar shekil, Blender bo'yicha. Blender bo'yicha. Adashmayotgan bo'lsam, shunaqa. Abdulaziz, sizga bitta savolim bor edi. Endi loyihada ancha yildan beri ishlaysiz. Sizga ish topishda qanaqa yo'llar bo'lgan, qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan? Şu haqida aytib o'tsangiz, hozir bu yerda ko'pchilik blenderchilar, lekin ish topolmay yurgan bo'lishi mumkin, qanaqadir muammolarga uchrayotgan bo'lishi mumkin. O'zingizni ko'rsinitsam, ish topishga qiyin bo'lmagan. Blenderni o'sha bilib yurgan paytda, men endi blender haqida ma'lum topgan paytimda YouTube'da bilsangiz kirdigan bo'lardi. Habibullah hocam. Habibullah hocam orada. Nana bak. Şöyle ki yazgın ben, şahit Allah selamet et. Ki şu yazgınımdan ki sadır bol, şartta ki organ ben de. Daha hiç nerede en bilmezsem, kemşir ben bulmayan ukay. Şartta yoldan program ben de. Ki sahaneyim, şartta orga çıkayım. Kvadrat stüdyoyum. O'sha undan oldin boshqa joy qidirmaganman, ya'ni bu sohada ishlamaganman, o'zi arxitektura sohasida o'qiganman. Keyinchalik dizayn sohasidan boshlayman deb bunaqa bo'lib ketdi deyman. O'zi arxitekturada o'qiganman. Xullas, o'qishga borgan joyingizda o'zida ishda qolib ketgansiz. Shunaqa ketdi. Hozir qolishgan o'sha Blender o'rganganmiz. Keyinchalik o'zimizdan ustimizda ishlab, hozir faqat bitta o'zimdan yo'q-da Blender ustidan.
qolgan hamma maktabda ishlashadi. Qanaqa noqulaychiligi bo'lishi mumkin o'sha maksichilar o'rtasida ishlashda? Endi noqulaychilik deb borib, ana maksichilar bilan urushib talashib ketganmi yo'q? Shunaqa ana odam ajratish yo'q. Odam ajratish bo'lmaydi unaqa joylarda. Endi aytmoqchi bo'lganim, misol uchun maksda bo'layotgan ishlar blenderda men o'zim fikrimni aytadigan bo'lsam, modellar tushmaydi, materiallar tushmaydi. O'sha haqida yoshlarga aniq qilsangiz, misol uchun vizualizatsiya sohasida qiziqadiganlar bo'lsa, ertaga shunaqa ana joylarga borsa, arxitektura loyihalariga borsa-da ish so'rab, o'shanda yo biz faqat Max aniq qilamiz desa, yo mana Blenderda mana shunaqa ish qila olaman, ekla olaman deb aytib ishlab ketsa bo'ladimi, yo'qmi? Yo bo'lmasa o'sha muammolarni hal qila oladimi, yo'qmi? O'shani bir aytib o'tsangiz. Max bilan o'rtasida jamunaqa bitta spor shu anaqa bo'lgan. Sana Max'da ishlatmaguncha degan bir taklifga bildirishardi. O'sha paytlar. Hozir endi jamunaqa anaqa bo'lmaydi. Oddiy abichini xuddi mana bitta jamoamiz baribir birga ishlayveramiz, hech qanaqa muammo yo'q. Endi modellar materialiga keladigan bo'lsangiz, to'g'ri tushmaydi. Endi nimaga tushmaydi? O'zi asosan 3D Max uchun yasalgan modellarni ishlatamiz-ku. O'zi asosan ishlatadiganlar o'sha 3D Ruda. Endi 3D Max uchun yasalgan modellar material tushmagandan keyin o'zimiz Maps degan papkadan olib, sekin berib ishlayveramiz. Endi bu ishlash nolda material berishda sal vaqt ko'proq ketadi-yu. Men endi o'zim ko'rgan bitta plus bor. Masalan, material uchun ishlaysiz va materialni ishlashni o'rganasiz. Keyin har doim ham ular 3D Max chili okalarini men taniyman. Pro modellarni o'zini materialini shunday qo'yib render qilmoqchimaydi. Ustida ishlab turib, ko'rib chiqib, kamchiliklarni to'ldirib, keyin ishlashadi. Mana ham xuddi shunga o'xshash narsa bo'ladi. Materialni noldan berganim uchun hammasini o'sha yorug'liklarini, o'sha qanaqa tushishi, ramplari hammasini nazorat qilib, noldan kontrol qilib beraman. Yaxshi, yaxshi ekan. Ancha muncha kompaktni deydimi? Moslashyapsiz-a? Endi hozir material berish mavzusincha unaqa qiyin emas. Ba'zi modellarga berish mumkin, tek yasab qo'yilgan materiallarni bir-biriga beraveraman, ya'ni fabrik bo'ladimi, bus bo'ladimi, boshqasini. Asosan o'sha ko'p ishlayverganimizga o'sha ba'zi bor-da, ya'ni materialda unaqa hozir xavotir yo'q. O'sha birinchi boshlangan paytlarda noldan beradimi degan savolni berardim shunaqa Habibulloh akaga. O'sha paytlar qo'rquv bo'ladi mana shunaqa. Aytmoqchiki, endi ishlab yurgan odam materiallarni chiqargandan keyin o'ziga asset brauzerga qo'yib olish kerak, to'g'rimi? Shunaqa qilgandan keyin qanaqa model kelishidan qat'iy nazar, boyagi yaxshi bo'lgan materiallarni o'shanga berib ishlatib olsa bo'ladi. Endi sanoqli modellarni berishingiz mumkin-da. Qanaqangidir texnikalar bo'ladi, ularga moslab yasab qo'yganingiz tushmasligi mumkin. O'shaning uchun o'zinikini berasiz. Endi arxitekturada ko'proq tushadiganlarni ko'proq fabrishni materiallar bo'ladi. Bitta nodlarni qo'yib faqat teksturasini almashtirsa o'sha boyagiday siz aytgan natijaga erishadigan bo'lib turadi. Anaqa Blender kitdagi modellardan ham ishlab turasizmi yo'qmi?
modeller ko'p bo'ldi ham. Ayniqsa materiallar tekin. Juda ko'p tekin materiallar bor. Blender kitda azgincha model ishlataman. Men materiallardan ham ishlatib turaman, lekin juda ko'p emas. Asosan o'sha olgan modelimni materialni beraman. Chunki o'ziga yaxshi turar tushundi. Yaxshi, Ahmed. Bu yerda hozir men ko'pchiligiga tanish bo'lgan Blender Foundation konferensiyasida ham ishlari o'zlari bora olmadilar, lekin ishlari namoyish qilingan Shahzod Boyxonov ismli ukamizni ko'rdim. Assalomu alaykum, Shahzod. Tuzumsiz, ahvollaringiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat, o'zingizni qaraysiz. Rahmat, alhamdulillah. Va nihoyat kirdingiz. Ha, kirdim. Mana mana shu hammaga yetishim mumkin. O'zbekistonda Blender gruppalari borligini bilmas edim. Va Shahzod ukamiz sababli Allah'ın yani sebep çıkıp buluşki bilgiye anaklıya blenderartist.org sayıda orkali utke koygen bitti addonları orkali ben bulanı şuttan toffo gemme yani kızıkkama Shahzod dibi yazılgen kimeken bu dip kızıkıp uzlarigi yazgen yedim şimdi yani blenderartist.org anakasadan uzdan direktlariga o'shanda bular men o'zbekman. Blender bo'yicha misol O'zbekistonda buni bor. Xohlasangiz mana mana bu gruppa deb keyin shu gruppaga qo'shilganman. Ya'ni u gruppa adashmasam Abdul Qodir ibn Kamoliddin degan bola bor edi. Mobilograf bola edi. Adashmasam o'shalarni gruppasida menga silka tashigan edilar. O'shandan boshlab mana sekin gruppalarga qo'shilib, orada adminli anaqasini berishgan menga. Ya'ni sababchi shu inson bo'ladilar. Endi Shahzod o'z haqingizda bilganligi, bilmaganligi ma'lumot bersangiz, nur ustiga alo nur bo'ladi deb o'ylayman inshaalloh. Yoshi 24 da Blender'deki kızkaman, Unity'de yemişliğin programımızda asetler kıptıraman Blender'ge Dostan düşünmüştüm, aset kılıp satamam Blender Market'te. Kaça vaxtla da bir işlevsiz Blender'de? Organiş 6 yıl oldu, başlayanım diye. Tahmin 6 yıl. Ko'pchiligimiz tanimaymiz, ko'p gruppalarda aloqa emas. Nima shunaqa kuchli ishlar qilib yurasiz. Biz mana shunaqalardan chiqadi-yu. Men bitta o'zingizga bitta savol beraman. Qurtinishim deydi-yu. O'zingizga bitta savol beraman, anchadan beri beraman deb yuraman. Mana shu o'ylashimcha siz Blenderda yangi chiqqan geometrik nodlarni test qilib ko'rasiz. Yangi chiqqan funksiyalarni ishlatib ko'raman. Ishlatib o'sha chiqqan narsadan qanaqadir o'sha geometrik nodli narsalar, assetlarni yasab sotasiz, to'g'rimi? Aha. Xo'p. Mana bu kel fluids bor-u, ana suvdan anaqa qilaydiganingiz. Juda zo'r chiqqan. Haligacha tutorialda ko'rganim yo'q hali. Balki chiqqandir, men uncha e'tibor bermadim oxirgi paytlar. Buni siz hali Blenderda yangi versiya Blenderda o'sha geometrik nodga qo'shilmasdan oldin testiy rejimida уже titklab, ana qilib o'sha nodli tizimlar ana qilib ko'rgansiz, to'g'rimi? Blender YouTube kanalida ham
stream qilishadi, o'shalarni ko'rib turaman ko'pincha. O'shanda yangi funksiyalarni gapirishadi ular. Ana qani aytibsiz-da, YouTube'dagi kanal aytibsiz. YouTube'da official kanal edi. Pablo Vasquez. Sure. Pablo Vasquez ko'pincha nima deydi, stream qiladi. Ya'ni har hafta Blenderlar orasi, Blenderchilar, ya'ni Blenderchi dasturchilar orasida meeting degan narsa bo'ladi. Bir hafta 10 kun yoki bo'lmasam 20 kun o'sha davomida yangi qo'shilgan funksiya, yangi qo'shilgan har xil yangiliklar bo'ladimi, o'shalar bilan ulashib o'sha bo'yicha menimcha ko'rgansiz-da, to'g'rimi? Ko'rib turaman. Konferensiyada ham siz ishlaringiz namoyish qilishi ko'rgandek, ko'pchilik ko'rgan bo'lsa agar. Reels ta qo'yishdi. Ya, Reels ta. Javobdan. Ko'pro simulyatsiyaga qiziqasiz, to'g'rimi? Simulyatsiya. Oxirgi generator. Oxirgi misol proyektiz o'sha manba suv bo'yicha simulyatsiyasi bo'yicha bo'lgan qanaqa yangi funksiyalarni rejalashtirgansiz qo'shishga? Shunisi qiziq menga hozir. Razmerini resolution o'zgartirish. Ya'ni real time. Misol uchun kachitvasi pastroq yoki balandroq. Xuddi bir anu proxy degan narsada, to'g'rimi? Simulyatsiya tezroq bo'ladi, lekin kachitvasi pastroq yoki naqa. Keyin boshqa game engine'ga eksport qilish qilaman. Misol uchun Unreal Engine yoki Unity to'g'ri? Hozircha Unreal bilan Unity. Zamonimcha asosiy asosan ko'pchilik foydalanadigan o'z mana shu ikkitasi bo'lsa kerak. Endi to'g'ri tam bu yoqda misol uchun Godot bor yo boshqasi bor, ular endi ana mobilni Godotga asosan 2D qo'shiladi, 2D. Ular nima deysiz? Godotda 2D o'yinlar qo'shiladi asosan ular. Yaxshi. Qanaqa o'zi yana rejalaringiz bor? Misol uchun simulyatsiyaga keladigan bo'lsa, menga Blenderda eng qiziqarli qismlardan bittasi yana bu close physics hisoblanadi. Ya'ni mashinga taalluqli bo'lgan qanaqadir bir geometrichniy presetlar, ya'ni geometrichniy nodlar presetlari bo'yicha misol uchun o'zingiz bir qiziqib yo anaqalar bo'lmaganmi rejalar? O'ylagandim o'sha cross simulyatsiyalik kursda manimcha geometry nodsda sekin bo'ladi. Uni video kartada qilish kerak. Anaqa bilandi, to'g'rimi? Demoqchi GPU subdivisionmidi? Да, GPU-да симуляциясын GPU-да қылыш керек, яғни. Marvelous Designer бар. Оша GPU-да істейді, жүлі тез істейді. Real time. Я, сабабы шу дейсі, дұры ма? GPU-да істеген үшін. Geometry Nodes-та, Geometry Nodes-та қысы секін болса керек. Collision баны соқташ. Оша видеокарттаға өткен тағдырдайын, қанақа істейді? Ano, Marvelous'da sıfatka cevap veren mi? Tez işlerdi diyelik de. Geometrik not bile o şener sana kısa bulan mı yapalım? Marvelous'da işletse bulan mı? Geometrik not'da video kartta kılamayız. Video kartta bunu işlemiz. Eğer mümkün bulsa de etmem değil mi? Kaç ondur? Şuna kadar yolun toplusu. Bilmem. Bulsa gerek.
qo'shishim edi manimcha. Qachonlardir bo'lishi mumkin hozir, lekin bu narsa rejalash reja degan yo'q. Misol uchun bir kod chiqmadim, ko'rmadim ham, ya'ni close simulationga qanaqadir bir yengillik yoki bo'lmasam o'zgartirish kiritishayotganini. Asosiy masala hozirgi paytda kompozitor editor, keyin mesh strukturasini ustida ishlanyapti. Misol geometric node, mesh struktura, keyin kompozitsiya, animatsiya ustida ishlanyapti. Animatsiya, ya'ni animation and NL timeline, keyin driverlar ustida, ya'ni riggingga taalluqli driverlar ustida. Xo'p, keyin yana qolgani endi misol uchun cycles bo'ladi, EV bo'ladi, o'shalarni ustida ishlayapti, ishlashyapti. Lekin juda ham ko'p ish ochiq bagli to'lib yotibdi. Ular prosta tupi hammasiga yechim topishga ulgurishmayapti. Chunki yengicha misol yengi algoritm bu yerda Python'ni yengi bosqichga, yengi versiyaga o'tgandan keyin muammolar sal oldingi nisbatan ko'paydi. Sezgan bo'lsangiz, misol 4.1 alfa D alfa D hech bir xil adolli umuman ishlamayaptida. Hattoki 4 da ishlagan. 4.02, 4.03 da ishlaganlar. Prosta 4.1 da o'ng razinsa olsagina umuman ishlamayapti. Chunki ichida o'sha mesh strukturasining o'zgarishi, geometric node ga bog'lanishi, bu yerda Python versiyasi o'zgarishi, yangicha operatorlar, yangicha funksiyalar qo'shilgan. Menimcha bu hamma narsa hozir deponentda mashina ustida mana alohida misol uchun e'tibor berib, shuning ustida hozir ishlash kerak deb o'ylayman. Shu ularni rejasi ham shu. Shunaqa. Yana nima qo'shimchalik qila olasiz, Shahzod? Qaysiga hozir gapiryapman? Nima deysiz? Nimaga qo'shimcha? Shu hozirgi sol shu geometrik nodlar bo'yichada kelajagi haqida misol uchun qanaqa kuchayadi? Nimalarda qo'llasa yaxshi, qo'llasa bo'ladi, nimalarda qo'llamagan ma'qul, ishlatmagan ma'qul? Qaysi holatlarda ishingizni tezlashtirib beradi, qaysi holatlarda misol uchun undan foydalanmagan ma'qul? Juda ko'p obyektlarni bittadan animatsiya qilish kerak bo'lsa, keyinroq bu narsa o'zgartirish kerak bo'lib qoladigan bo'lsa, shu protsedurani qo'yaymi? Geometrik node. Keyin tezroq o'zgartira olishingiz mumkin. Qolcha mingta obyektda animatsiya qilishingiz kerak. Qo'lda animatsiya qilamiz. Geometrik node qo'ygan yaxshi. Savol. Non-destructive, de, doğru mu? Non-destructive mesela geçiyor. Şu yaxşı. Mesela animasiya bir oldum bundan 4-5 yıl oldum adashmasam animation notes degan anaqa bo'lgan. Proyekt bo'lgan. Hozir bilasizmi, yo'qmi? Xullas, mana shu hozirgi geometrik node chiqishidan oldin ham geometrik node ga o'xshagan strukturali Blender ichida xuddi bir
mana hozir geometrik node qo'shilgani editor, geometrik editor bo'lsa, na unda o'sha paytda animation node editor degan narsa bo'lgan, ya'ni bitta razrabochik o'shani integratsiya qilgandi, animation node. Ya'ni animatsiyani nodlar orqali misol yurg'izish. Hozirgi paytda bu narsani adashmasam olib tashadi yoki bo'lmasam boshqa bittasini itsi addon bo'lgan. Addon bo'lgan. Addon bo'lganmi-da? Alloqda addon o'shani qilgan bola hozir geometry node tutibdi. O'sha bola to'g'rimi? Ha, o'shani ishlatishdi. Ha, men u bola adashmasam anaqada ham ishlagan. Hozir adashmayotgan bo'lsam. Xo'p. Gudini edi. Ya'ni Gudini razrabochiklardan bittasi bo'lgan deb eshitgan edim. O'qib qaysidir anaqada o'qigan edim. Anaqani aytyapsiz-da, to'g'rimi? Gans Gudini aytyapsiz-da, to'g'rimi? Yo'q, men jismi boshqacha edi. Mana Gans Gudi degani bor. Keyin boshqa yana bittasi bor edi. Jacques Luc, mana shunaqa degan. Fransuz. O'sha Jacques Luc. O'sha degan. O'sha Jacques Luc, Luque, mana shunaqa Jacques Luque degan. Fransuz. Demak, adashmagan ekanman. O'sha animation notes'da ibola, demak, mana shu geometric node'ni boshqa anaqasi sferalarga ham bog'lab bergan odam ekan-da, unda to'g'rimi? Ha. Unda faqat animat deydi. Yaxshi. Yana Sverchok degan addon ham bor. Nima deysiz? Sverchok degan addon ham bor. Ha, Sverchok. Anaqa Nikitron degan laqabli bola. Yo ukrainali, yo rossiyalimidi. Sverchok degan addon, to'ppa to'g'ri. U ham anu tissue degan addon bor edi-yu, tissue. Shunga o'xshab ketadigan anu nurb surface anu yuzali obyektlarga o'xshagan, engonli obyektlarga o'xshagan narsa qilib berardi shekilli, to'g'rimi? Sverchok. Yo, Sverchok ham nodlar bilan ishlaydi. Nodlar. Ana bir qanaqadir qanaqa yuzalarni teshib, bundoq qanaqadir parametrichski edi. Geometriya nodga o'xshagan narsa edi. Man bir aytganimdek, close fiziksiga oid ma'lum o'sha Marlowsdagi darajada unda endi o'sha imminni o'sha ishga mo'ljallangan-ku Marlows. Close simulationga oid geometric nodes ranges-da bormi? Chiqarish. Hozircha yo'q. Collisionlar qiyin bo'ladi. Yaxshi. Rahmat shunchalik savollarga javob berib qilganingizga. Sizlarga rahmat. Endi bu yerda misol uchun boshqalar ham eshitib turibdi, lekin so'z bersa savollar bo'lsa savollar berishadi. Rahmat sizga kattakon Shahzod. Rahmat sizga. Hop. Bu yerda misol uchun mana arxivist ishini qiladigan Diyorbek ukamiz bor ekanlar, mana stream eshitdilar. Ilyos bey ukamiz borlar. Bu yerda mana Behruz borlar. Pastda Sardor bor ekanlar. Siz o'zingiz ozmi qolasiz? O'sha Blender Corona ichida ishlayapsizmi? Ha, men bo'sh vaqtimda ichimdan tashqari Corona
eksporter bizde de şu obar olma. Menge bir tane zeyn pojuları Aus Çek şu yani korona Düşükünü Razrabıçları Bundan 2 yıl aldı 2021-2022 yılı Adışmasa 8. ve 9. versiyon için dokumentatsiya yuborishgan menga. U dokumentatsiyani o'qib chiqqanman. Mutlaqo boshqacha formatda. Ya'ni nima desam ekan, misol uchun bu hozirgi holatdagi format nisbatan yengilroq bo'lsa, unisi ancha boshqacha ekan. Unga sal ko'proq vaqt kerak bo'lar ekan. Butkul nuldan chiqishga to'g'ri kelsa ham kerak. Koronani versiyalari pashti har safar yengi-yengi bo'lgani uchun, misol uchun 1 yilda adashmasam 2 versiyaga to'g'ri kelyapti kamida. Misol 8-ga mana 9-chi versiya deb hisoblaydigan bo'lsa, 9 agar razrabotkasini boshlanadigan bo'lsa, orada misol uchun 1 yil, 2 yil ketib qolishi mumkin razrabotkaga, chunki men bitta o'zim bo'lganim uchun hammasini ulgurmayman ishimdan tashqari. Kamida 2 yil ketadigan bo'lsa, koronani yengilar chiqib ketadi. Misol 12, 13, 14 bo'lib ketadi. 9 ortda qoladi. Shu sabab men shuni to'xtatdim, tupa tegmadim dokumentatsiyaga. Undan ko'ra dedim, 3-chi versiyamni razrabotkasini sal davom ettiraman dedim. Kerakli odamlar, foydalanadigan odamlar o'zi sotib oladi dedim. Sotib olish misol uchun yomon emas, sotib olib turishibdi. Ozmi ko'pmi? Lekin boshqa yana bitta drijok, misol ko'pchilik biladigan LuxScore render drijokini ham xato kamchiliklarini ustida ishlayapmiz. I uni ham misol boshqa Blender boshqa versiyalariga konvertatsiya qilish jarayonidamiz. Misol hali natijalar yomonmiz. LuxScore Blender bilan ishlaydi. Nima deysiz? LuxScore Blender ichidami yoki alohida addon? Alohida. LuxScore alohida. Alohida u ham open source. Открытый исходный код. Ne yap? Bepul, masalan, sotib olinmaydi. Xo'p, uni qulayliklari, afzalliklaridan, misol uchun, Kauska qiroli desa ham bo'ladi. Ya'ni Kauska bilan juda zo'r chiqishadi. Har qanaqa murakkabligi Kauska bilan zo'r chiqishadi. Fake Kauska yo'q. Unda chunki uning ichida past tracing bilan ham kaustika chiqariladi. Ichida qo'shimcha yana bidirectional past tracer ham bor. U mutlaqo misol uchun kaustikaga mo'ljallangan, lekin u CPU da ishlaydi. Past tracer bo'lsa ham CPU da, ham GPU da, yoki bo'lmasa ham CPU yoki GPU ni tanlab ishlatsa bo'ladi. Realni fotorealistikni kadrlarni taqdim qiladi. Korona bilan pachti bir xil. Faqat koronani afzalligi detalizatsiya bilan sal ustunroq turadi. Ya'ni render qilas, render qilganingizda uzoqdi, yaqindi, masofadi obyektlar
Misal, şey değil, şu brute force, secondary solver, yani ikinci rejimde yani şum yok atadığın algoritm hesabıda uzadı, mesafede detaylanıyam, yani obyektlanıyam, detaylanıyam, kurs bir araya dedi. Hatta ki denoiser işletmeyen takdirde yani. Bunda yam, yani, like score diyem, kuddu şu netice gelişisi böyledi. Fakat o için az yine sabır kılış gerek yok ki video kartlarını yaxşısını işletiş gerek. Mesela 90, yok ki 47, yok ki 48, yok ki 49. Cycles'ki karagende like score'ı sıfatı anca yukarı. Fakat Cycles'de viewport plan işleş cereyanı like score'dan tezroq. Bunu hem bunu hem özge yerleşe misal için plusları minusları var. Hüddü başka bir jokla kabı. Şuna Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Adın hangi? Assalamu alaikum. Assalam. Gelin bir isteke. İşte biz. Ya uzun vakti buldum yapmalarını. Yapıyorum, yapıyorum. Bir isteke. Kupa tane mi? Doğru söyleyin işler iz kuzet ama. O iz hakkında bir ana korsiz. Ben doğru siz bilen çok yapışmayayım ben okumayayım mı? Uzun tanıştığım için var. Ben bunu sizler bile tanıştığım için kırdım diyor ki. Ben uzun kuzutamazlar. Olur falan yapıldım. Ben şahazat boya falan aynası. Ancak ben bir kuzutamlar. Havasını girerdi boya yukarı durursun. Gayet mükemmelerdi. Zor kaldırsın o havası kadar. Yani o da onu sabırlıyor. Yani bütün tanesi yaratıp bir şey koyup. Koyup oluşuyor. Havuzlu sizler bile tanışı oluşturum. Ben bunu böyle havas kılıp otururuz bize işte. Ben ismim Big Zot, kuş kalırıp artık durmaz. Şu artık biz, aslında sen artık durup biz orası için bu işi kullanırız. Şimdi bizdeki eksteriyer, interiyer, şuna kadar sarılır bu işi kullanırız ya. Programmeyi bu işi yani çok kızı kış bu var. Şu türlü model, mesela şu yok idi, ne kadar kan kadar plugin'le yaratmış. Şu şahıs oldu yerine işlerini kurup havas kılıp şu anda ligin ileri çıkmak için bizden okudu orası. Yani Blender, Blender'da her işe kurma yalnızdı. Blender'da yani ne okudu orası, niyet var olurken işler kuruyor. İlk oynayan kub, bir gün kuruyor mu, akıl yıpay. Ama şahıs oldu bir, ne ağız kıyan işler gibi olursa, ben şu da havasını kıyordu, kolay yapıyor. Az kaç programı dediniz? Biz oğuz hafım. Model biz 3D Max işliyemiz. Biz de oğuz istedik. Kura 2 gelmiş. Hep iki oğuz. Bunun yanı film olsun. D5 render bu. Vantage bu. Yüreği bu. Oğuz var. Kişi oğuz. Okur gibi bir hazır bir kundu. Vantage bu için işliyemiz. D5 şu halde ekranda koyarken de uzun bir anayası aldır falan da şahat oldu ve işlerini toprağa koyuyla şunu koyuyduk doğrusundan nazar olamaz işlerini koyup o iş işte o zaman evet, ili portfolyo bu olsa link evet bu ise siz bundan kırıp koyup hala topsu var art station, bir art station'dan kararım çünkü toparlarım. Ha. Şahzod aslanlar Twitterchi hisoblanadi. Ha. Behance yo'qmi? Behance? Nima? Behance? Yo'q, Behance yo'q. Mana bitta nima chiqib qoladi, keyin bitta yo'q bo'lib qoladi. Uzi vaqtga. PlayStation'da bizim işler var. Blender bu içi doğru mu? Yok, Blender olmaz. CG yunarış bu içi de. Aktif duramazsa CG yunarış bu içi.
O zaman artık işin daha düşmezden kopra tüksici işler tursa geri akıyız kendinken kendin kurganlar. Kopra bir kanısta da bizi ki artık öyle. Ha, bu ArtStation Epic Games sotib olgani sabab asosan game development yoki bo'lmasam matte painting digital artistlar uchun ya'ni o'sha xarakterik character modeling shunaqa narsalar asosan shu yerda ko'proq environment o'yinga aloqador Xuddi shunaqa. yo'nalishda qarab olgan. Shahzod bey aloqadorlari. Ha, aloqadorlar. Ha. Shahzod bey, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Plugin yaratishingizda o'zingiz ishlaysizmi yoki komanda bormi? Yo'q, o'zim. O'zingiz ishlaysizmi? Siz bu işe kalbette mi sol plugin yaratışınızdan oldun, ilma iyiyle kanakadır yaratkenizden ki yani after ski burada sizde bu muhalifliği şartımı tüzülgen bu, Blender kampanya bunu. Yok, Blender kampanya başına. Yani, prosta yasak bu, Blender marketi koyamam. Ha, prosta marketi koyarsınız. Mesela biz numara, Epic Games'te uzun işlerim, tek işlerim, Afsane yazması yok o işte oldu. Ben yazışken de şartlama tutuşken. Yani şartlama kadar falan öyle gibi. Pülü şartlama olmaz. Bu kadar bir gelişim. Ben işlerim afsane yazması yok o işe oldu. Ben normal after ski saklanıp oradı. Kısım ben de rozul yavaşlardı. Marketi geldi. Bu arada biz de sohbet edelim. Şimdi siz de kanakta kızıl bul yaptı. Bu siz de zarar yani. Siz de marketi yapacağım. Unreal Epic Games Store. Ya marketi ki mazali afçani Fransız var ki Instagram, Facebook için falan var ki. Yaman da şartlanma yok bu işte tak. Bu strateji tak yaman şey yok. Koyuyorum. Asıl ki tolo kalanı kalması ki çoğu gün adamla taşlar bunları uzturu kımıydı mı sizce? Yok yok. Yok kımıydı. Fakat şu satma gibi adamlar dedim. Çok uçun. Şu var öyle. Blender открытный исходный код bo'lgani uchun open source bo'lgani uchun ular uchun mesela Blender uchun har qanaqa qilgan ishingiz uchun ular pul to'lamaydi toki ularni o'zi sizga chaqirib razrabochik ulardan bittasi bo'lasam bizani safimizga qo'shilgan pul to'lanadi deb shartnoma bo'ladi 6 oylik 1 yillik keyin 4 yillik kontrakt asosida ishlanadi agar ma'qul keladigan bo'lsa ularga ma'qul keladigan bo'lsa shartnomani yana uzaytirishadi Blender Market saytidan tushadigan daromad Nvidia, AMD, Intel, yana bir nechta render firmalar bor. Misol yana boshqa qanaqadir kompaniyalar bor, yirik-yirik. Ular Blender uchun ya'ni donat qilishadi, katta summa garant berib turishadi. O'sha garantdan kelib chiqqan holatda Blender ichida razrabochilarga, studiyaga, domenlar uchun pul ishlatiladi. Yoki bo'lsa shtab kvartirani misol uchun xarajatlari uchun yoki bo'lmasam o'sha ishlab chiqarilgan multiplikatsiyadan keladigan, YouTube'dan keladigan daromadlar mana shu qoplaydi. Anaqalarini, rasxodlarini. Tushunarli. Endi qarang, yana bir savolda, agar misol Shahzod deb yaratgan o'sha pluginni qaysidir kompaniya ofitsialniy treyleriga ishlatmoqchi bo'lib, bularda qanaqadir shartnoma tuzib ishlatadimi yoki xohlab o'sha marketdan olib ishlataveradimi xohlagancha? Sotib olishsa bo'ldi, ishlatsa bo'ladi xohlagan joy. Sotib olish sotib olinadi, keyin afterni qaysi
qaysi anaqadan ishlatilgani haqida misol uchun yozis agar o'zligini yozish niyatligi bo'lsa yozishadi yoki yozmasa ham misol bu yerda hech qanaqa bir intellektual mulkka tajovuz bo'lmagan bo'ladi sababi Blender Markitga kontent qo'yishingizdan oldin shartnomasida ya'ni o'sha anaqasida primimiz qilayotganingizda litsenziyasida yozgan bo'ladi misol sen avtorlik huquqiga egasan lekin misol uchun sanni sotib oladigan odamlar kommersiyaga ishlatsa bo'ladi yoki personalniy lekin sotish huquqiga ega emas misol uchun ularni olib ya'ni birovga sotish bu hamma nimada shunaqa prinsip shunaqa bo'ldi royalty free litsenziya orqasida litsenziyasi bilan anaqa qilinadi ko'rganimda ham rolida haligi общий oxirida shu Shahzod Bayhanov deb ham yozganda xursand bo'ldik ko'rib konferensiyadan да конференция да уже кысмы бар мында қойсаңыз хама көрсе яғни трейлер ролиге шыққан Blender яңа версиясының ақыры обновлениясының трейлері там мультикар ха а сіз түсіндім хас Құдай қаласа біздің Blender-ге өтсе жәрдем берерсіз енді бізден қолдау алсаңыз да болады Xudo xohlasa inshaalloh qo'ldan kelgancha ustoz shogird yosh tanlamaydiku shunaqa gapiravering gapiravering eshitamiz bo'lib qo'ymadimi Xo'p. Kimda yana qanaqa savollar bor? Savolingiz bo'lsa, qo'ldan kelgancha biladiganlar javob beradi. Blender'da animatsiyalar bo'yicha ishlaydiganlar bormi? Ko'proq animatsiya, qanaqadir eksterior, interior. Blender'da eksterior, interior uchun animatsiya qilish haqida gapiryapsiz-da, to'g'rimi? Ha, qara animatsiya ko'proq rol yo'qadiganlar bormi o'ramizda mashina. Yo, animatsiya to'g'risi ana qisqa-qisqa animatsiyali kamerani sildishi, shunaqa narsalar qilib ko'rilgan. Lekin misol tupani o'tirib ana qilinmagan sababi hardwareli muammo sabab, ya'ni kuchsizroq bo'lgani uchun. Lekin qissa bo'ladi. Ana qiyin emas. Motion dizaynlar qilib ko'rilgan bo'lganmiz. Ha, motion dizaynlarni ko'rdim, ko'zlar. Shu arxitektura yo'nalishida qiziq bo'lyapti. Hop, bitta insonni ismlari esimdan chiqib qoldi. O'zbek motion designer ukamizi borlar hop iminni blenderda ishlab keladi blenderda animatsiya motion design qiladi hop hozirma tashlab qo'y sevdasin o'piga hoz Yani bu ülkemizde motion design kılırlı. Yani mesela Instagram'ları yıkırsız ama bu fabrik video var. Şurada element diye anakta uçan. Polni uzları kolda kıyarlı animasyonu. Polni Blender şahitsi ortaçı programa işletilmeyi. Adaşmasam doğru anakta.
After Effect ohida ishlatilgan. Qolgan qism Polyny Blender ichida qilingan fizika ham, fizik simulyatsiya modeling ham. Odilxon aka, LuxCore'dan bitta savolim bor edi. Misol uchun Max'da Corona va V-Ray'de materiallarini bir-biriga konvertatsiya qilsa bo'ladi. Cycles'da tayyor bo'lgan materiallarni LuxCore'ga konvertatsiya qilsa bo'ladimi? Bo'ladi, faqat limiti bor. Limiti qaysinda? LuxCore texture node'de texture node'ni qo'shganda texture node'ni ichida bo'ladi, ya'ni normal mapping, bump mapping bu ichida bo'ladi, node ichida bo'ladi. Cyclesda alohida bump normal qilib ulanadi-yu. Node'lar. Buni ichida bo'lgani uchun cyclesda bump normal maplarni o'qimaydi. Ham LuxCore'da bitta funksiya bor, ya'ni boshini o'zida misol uchun use cycles nodes degan funksiyani, ya'ni fishkani o'zi misol uchun bosganingizda knopkani o'zi render properties panelida bosganingiz o'zida avtomatikki sahnada hamma anaqa materiallarni agar cyclesda bo'lgan bo'lsa material hammasini o'sha boricha ko'radi. Ya'ni o'ziga konvertatsiya qilib o'tirmaydi, boshqa anaqa nodlar ochib anaqa qilib o'tirmaydi, prosta to'p o'qiydi ichidan o'ziga kerakli. Yedinchisi minuslardan bittasi hozir mana shu normal map, bump map, gamma nodi va yana qaysi bir tur nod bor edi, mana shu eng kerakli bo'lgan nodlardan. Shularni misol o'qimaydi, qora ko'rsatadi yoki bo'lmasa missing node tree material deydi-da, qaysi o'sha kerakli materialni ko'rsatadi. Xato. Keyin qo'lda qo'ysa ham bo'ladi. Qo'ysa bo'ladi, alohida anaqani ochib yaxshi tomoni nimada? Alohida ichida shading editor ochiladi, alohida o'zi uchun, ya'ni LuxCore shader editor ochiladi. Cycles shader editoriga tayinlanmagan holatda, ya'ni u yoqda nodiz ham qolaveradi. Masalan, kerak paytda Cyclesda render qilaman, boshqatdan desiz, misol LuxCoredan Cyclesga yana o'tkazib ishlatsangiz bo'ladi-da, u node ham bu node ham qolaveradi. Alohida oyna ochiladi, alohida oynaga misol o'sha Disney material texture berib shunaqa qilib masalan ulab qo'yarsiz bo'ladi. Qiyin joyi yo'q. Tushunarli. Lekin sifat bir o'zingiz uchun ham tekshirib ko'rsangiz bo'ladi. Arxitekturni vizualizatsiya uchun masalan yetarli darajada zo'r dvijok. LuxCore hozir faqat Blender bilan ishlaydimi? Hozirmi? Yo'q. Hozircha shunaqa. Max uchun ham anaqa bor. Razrabochik bor, faqat hozir u unisi ishlamayapti. Qaysi 3D Max qaysidir versiyasiga bor. Faqat LuxCore hozirgi versiyasi emas, eski versiyasi tushadi. 3D Max qaysidir versiyasiga tushadi. Bu ham shu GPU, CPU dvijok. Bir vaqtim topsam, qo'yib qo'yaman. Rahmat.
ko'chirib ishlatib ko'rsanglar bo'ladi. Faqat 3D Max qaysi versiyaligi esimda yo'q. Hozir LuxCore ustida ishlayotgan bor yo'g'i 2 ta odam qoldi. Biri men bo'lsam, boshqa bittasi Mikhail Klem degan nemis. Bundan oldin 6 ta edi. Bitti главный italiyalik David Bucarelli degani bor edi, ya'ni LuxCore asoschisi. U polniy mash dijrobki 0 da qaytadan ishlab chiqqan, ya'ni 1.6 versiyagacha kattaroq jamoada 10 ta 20 ta atrofida jamoa bilan ishlab chiqilgan bo'lsa, 1.6 dan keyin 1.7 dan boshlab, misol mutlaqo 0 dan ishlab chiqargan o'sha David Bucarelli degan odam, keyin uni yana boshqa bitta nemis bor. Bola hozir u prosta-naprosta tekinga vaqtini ketkizib ishlab menga manaqami ko'pchilik qadriga yetmadi deb chiqib ketgan Simon Venshi degan bola bor edi. U eng asosiy Blender addon yozadigan anaqamiz edi jamoadagi. Hozir u chiqib ketdi, faqat o'rniga shu Michael Klem keyin men kelamiz qoldik. Sekin-sekin xatolik ustida ishlayapti, commitlar qilib. Oxirgi versiya hozirgi aktualni 2.8 alfa 1 versiyasi Blender 4.02 4.03 versiyalar bilan chiqishadi. Muammosiz. Xato kamchiliklar ustida ishlayapti. 3.6G uchun boshqa versiya, ya'ni 2.7 beta 2 versiya ishlatsangiz bo'ladi. Ana guruhda yana bitta arxivistchi ukamizni ko'rib turibmiz. Xurshid Isaboyev. Xurshid, assalomu alaykum. Tuzumsiz? Assalomu alaykum. Yaxshi ishlayapti ovozim. Ha, rahmat. Assalomu alaykum. Rahmat. Charchamayman. Hozir endi ko'rdim yaqinda. Rahmat, xudoga shukr. Rahmat. Anchadan beri stream qilmadik. Shunga bugungi kunni belgilagan edi. Ha. Qanaqa siz o'zingiz yaxshimisizmi? Ahvolingiz yaxshimi? Kim bosh buyurman? Men hozir 3D chiman hali. Ha? 3D chiman hali yuribman deyman. Ayo, bilaman. Anaqalaringizni ko'rib turibmiz. Bomba ishlan qilib yotibsiz-ku. D5 lagi o'tdi. Ha, shu. Animatsiya bo'yicha menimcha D5 da ishlayapti shekilda, to'g'ri? Shunaqa sizlar e-turizm yaxshi anaqa video qilib. O'zim eng qizig'i shunaqa o'zim aytdimda. O'zim shunaqa ustanovka qildim. Ozgina ishlatdimda. Men dedim Blenderda hali ko'p yana o'rganadigan narsalarim bor dedimda. D5 shunda chetga surib turib, polni yana Blenderga o'tib ketdimda. Tashab qo'ydim. Ya'ni vaqtim yetmadi. Interyerlar qilib o'tiringiz-ku. Ha, qo'yatdim, keyin o'sha aytganimdek vaqt sal muammo. Oilali odamga vaqt muammo bo'ladi. Ha, bu ishingiz kommersiyalchilik ishmi bu? Yo'q, bu dastlab bo'yicha qilinganmish. Dastlab bo'yicha qilgansiz, degan u ancha-muncha anaqa, lekin zo'r chiqqan shu ishingiz. Ha, endi shu Maxdan qarab qilingan-da bu ham.
adashmasam, menimcha qaysidir ishingiz Rustam akani streamlar orqali qilinganmidi? Minor bo'yicha, keyin Ark Architects bitta binosi bo'yicha, binosini reference qilib olingan edi. Bash ishmi? Yo, bo'lmas. Teparo dedi ancha. Kalta minor bor edi. Bu Bekzod Saidov ishlaridan bu. Bekzod aka arxivist masterlar-ku. Shu вообще aslida ham вообще kuchli. Havas qiladi odam. Ularda qanaqa filosofiya ham bor ekan-da. Filosofiya bilan yondashib. Ano ishlarga kelar ekan. Nima deydi ano? Takoy. O'zlarining ano yo'nalishlari bor-da. Tanlagan shunaqa. O'zgacha formatda ishlaydi. Adashmasam Abdullo Inogamov shogirdlari shekilli. Ha, shunaqa manimchi. Nega o'qotdi deydi. Mana mash ishiydi. Yo'q, bu emas. Zafar akaning ishi bilan Zafar Kamalov nasibi bo'yicha edi bu. Ana, Zafar. Bu ijrayi o'ziga huquq qo'yilgan bu hozir. Nima qilingan? Faqat ijrayi o'ziga huquq qo'yilgan bu. Faqat binoni o'zi geometri. Astrolog. Hozir qaysidir studiyada ishlayapsizmi? Yo freelancer. Hozir freelancerlar ham qolman, keyin Geekadastr degan firmada ishlayapman hozir. Siz boshdan tanishtirmadingiz o'zingizni. Gapga urilibsiz. Amma biz bir-birimiz tanimiz, qolganlar misol uchun tanimaydi, bilmaydi. Blenderda shunaqa zo'r interyer qiladigan bolalar borligini, exterior. Yaqinda FreeCAD'da tashidi. Hech kim to'xtay etgan yo'q edi kirgani. Xo'p, endi otim Xurshid 2003-yilman. Yillardan beri 3D bo'yicha shug'ullanaman. Ustozlarimizdan o'rganib yuribmiz endi, masalan, yo'nalish olib. Shunaqa. Ama nima? Istamaganini. Bu Photoshop zo'r o'rgatilgan o'zi ham. Photoshopda tekstur tayyorlash o'rgatilgan. Rasmdan fotografni olgan rasmdan tekstura yasalgan. Ancha вообще mayda ish o'zi. Eram masal uchun keldi. Men ham olib qo'yaman deyman kurslarni. Ha, lekin reklamamasu, lekin haqiqatdan zo'r kurslari bor. Shunaqa vabshilar uchun beginnerlarni pro darajaga chiqishga yordam beradigan kurslar bor. Xuddi shunaqa, xuddi shunaqa. Ya'ni detalni qilib tushuntirganlar. Yaxshi. Qanaqa rejali, qanaqa planli hozir? Endi hozir planli tezligini oshirmoqchiman. O'shaning uchun Asset browserda уже база yig'ayman. Birinchisi material bo'yicha, ikkinchisi modelli bo'yicha, uchinchisi uje dizayn bo'yicha. Endi baba O'zbekistonda baba qoplama, agar ijod qilib o'tiraman siz baba qoplamay qoladi. O'shaning tez ish qilish uchun sekin shu ba'zi yog'imiz. Yaxshi, yaxshi. Ko'p e'tibor berganman, versiyani o'zgartirmaysiz. Yo'q, hozir o'zgartira olmayman, 3.6 to'g'rilatib ishlayapman. To'g'rilatib ishlayapsan? 3.4.1 edi-da, addon
bilan kelishilsa, ana anaqa bo'lsin, udobni bo'lsin deb o'shanda ishlatib yurardingizda. Ha, 3-4 da ishlatdim. Shunaqa. Ustorda ham. Ana, orada aytib ketay, o'sha eski Blender versiyasini ishlatayotganlar, yangi versiyaga o'tishingizni maslahat beraman. Masalan, to'rga, chunki to'rda ancha-muncha narsa o'zgargan. Material qism bo'yicha, ya'ni o'sha shader bo'yicha yoki bo'lmasa yangi color management, ya'ni AGX degan color management qo'shilgan. Haqiqatda reallikka yaqin bo'lgan color management realni ko'rsatib beradi chiroyli qilib. Kontrastlar misol ko'paytirib shu tayyor misol uchun AGX tanlanadi. Keyin kerakli preset tanlanadi, pastida bo'ldi. Qolgani polni yorug'lik bilan ishlash, materialga o'z vaqtingizni ketkazasiz bo'ldi. Bunaqa anu Photoshop bilan olib kirib nimadirli qilib o'tirish shart emas. Shu afzalliklardan shu endi to'g'ri o'zingizga yarasha minus tomonlari addonlar bilan chiqishmasligi mumkin. Endi addonlar o'zi ham obnovleniya bo'lmagani uchun to'rga moslashtirilmagan, chiqmagan. Qop ketgan. Lekin eng kerakli addonlar misol sotvasiz agar kelajakda ular postoyanno obnovleniya bo'ladi. Hop. Tinglovchilarimiz sal kamayib qoldi, endi kech bo'lganligi sabab. Hop. Masalan, Diorbi mana bizimdan kuzatyaptilar bu yoqda Ilyos. Ilyos bey mana bizimdan kuzatyaptilar. Sizlarga ham so'z navbatini bersa yaxshi bo'lardi. Diorbi, assalomu alaykum. Eshitayotgan bo'lsangiz, o'zingizni haqingizda gapirib o'tsangiz, tanishtirib o'tsangiz deyotgan edi. Iloji bo'lsa agar. Assalomu alaykum hammaga. Xayrli kech. Va alaykum assalom. Charchamayapsizlarmi? Rahmat, alhamdulillah. Endi faqat sizlarni ustozlarni eshitib o'tirdim. O'zim asli grafik dizayndan boshlaganman, 3D sohaga o'tganimga 1 yil bo'ldi, xudo xolasa. Lekin kamroq ishlayman 3D sohada. O'qishim ham arxitekturaga oid. Gidrotexnik inshootlarni loyihalash bo'yicha o'qiyman. Yoshim 23 da. 23 dedim-a, uzr. 21 ga endi kiraman. Shu 3 yildan beri grafik dizayn qanaqadir sir bosyapti bar ustozlar eshitib turganiga. Ha, u hammada bo'lib turadigan narsa. Asosan vizualizatsiya bilan ishlayman, animatsiya bu hobby. Yaxshi. Endi streamimizning asosiy qismi bu O'zbekistonda ham tajribali, iqtidorli hali borligini, kadrlar borligini namoyon qilish, ularni ko'zini uyg'otishdi, misol uchun. Voy, tur, seni buyuk ishlar kutyapti degandek qilibdi. Shunga mana streamimizni dildan suhbat nomli streamimizni bugungi kunga mo'ljallagan edi. Blender bilan tanishish, Blenderdan qanaqa pul topsa bo'ladi, pul topsa bo'ladimi o'zi yoki yo'qmi kabi
savollarga qo'ldan kelgancha javob berish ishiydi. Shunaqa. Xo'p. Kimda qanaqa savol bor? Orada boya Fuzail etib o'tdingiz. Chiqib ketdim chunki lemamchi. Ya, shetdim. Blender chutdamsiz? Blender kit bo'yicha, ha. Blender kit sayti qanaqa ishlaydi? Misol uchun o'tdi model sotsa bo'ladimi? Model sotsa bo'lmaydimi? O'tdi podpiskali podpiska bo'yicha model ko'chirib olish mumkin yoki free model ularning orasida farq qanchali misol podpiska sotib olish ahamiyatga ega yoki bo'lmasam podpiska sotib olganingiz yaxshimi shu va shu kabi savollarga imkon qadar qo'lingizdan kelgancha javob bersiz nur ustiga alo nur bo'ladi deb o'ylayman Fuzail. Xo'p, o'zi unaqa ko'p model joylamaganman. Saytni o'rganish uchun bir nechta modelni joylab ko'rdim. Bu yerga o'zi Abbos akani, Abbos Mirzayev degan bir akamiz bor edi. Vaqtlari yo'q ekan, o'shalar tushuntirib bersa deb chaqirgandim. Ularda ko'proq tajribasi bor i ular ko'rsatib bera olardi deb ayta olardim-da. Xullas, Blender Kit bu Blenderda o'zini onlayn asset brauzeri deb aytsak bo'ladi. Bitta addon o'rnatiladi. O'sha addon orqali veb saytga ulanib, o'sha saytni Blenderda ichidan o'sha modellarni skachat qilib olsa bo'ladi. Endi bitta model emas, yerdan materiallar bor. Kerak bo'lsa render sahnalarda ham o'sha joylasa bo'ladi. Xullas Blenderda nima ishlab bo'lsa joylasa bo'ladi. Xo'p, Blenderda obunachi sifatida qaraydigan bo'lsak, yerda tekin modellar ko'p, pulli modellarga nisbatan o'sha tekin modellarni shunchaki registratsiyadan o'tib olsa bo'ladi. Asosan materiallar ko'p yerda tekin modellardan. Keyin oylik yoki bo'lsa yillik obuna to'lov tizimi bor. Yerda oyiga taxminan o'rtacha 8-9-10 dollar obuna bo'lsa bo'ladi. Yerda chegirmalar bo'lib turadi. O'sha chegirmalar bo'lgan vaqtda bir 5-6 dollargacha tushishi mumkin. Yillik olinadigan bo'lsa undan ham arzon bo'ladi. Endi men yillik olib ko'rmaganman. O'sha obuna bo'lgan taqdiringizda sizga pulli modellar ro'yxat ochiladi. Ya'ni yerda free degani bor. O'sha freesi u boya endi registratsiya bo'lsangiz bo'ldi. Agar pullisini olaman desiz, obuna bo'lasiz, bo'ldi. O'sha 8 dollar, 9, 10 dollarga bo'lgan obuna bilan Blender kitdagi jamiki barcha modellarni yuklab olsangiz bo'ladi. Ya'ni yerda 10 dollarga bir 20 ta, 30 ta, 40 ta modelni sotib olish imkoni bor degan emasda. Shunaqa qilib modellarni yo materiallarni sahnalargacha olsa bo'ladi, tiklab ko'rsa ham bo'ladi. Endi yerda model joylash haqida gapiradigan bo'lsak, yerga xohlagan odam model joylasa bo'ladi. Administratori bor, moderatorlari bor, modellarni tekshirib, xato kamchiliklarini aytadigan. Hozir avvalgiga qaraganda sifatli modellar ko'paygan. Men o'zim ham bir ikkita
keyin Odilxon aka siz ham tashigan bir anovlar bor, modelchilar bor, ular 3DD'dan ishlaydi, hozir Blender ketdi, Blenderga kirib Blenderda materiallarni berib, o'sha Blenderda o'zida render qilib, modellarni joylab, uje soqqani bosyapti. Hozir gruppaga tashidim, bir ikkasini ko'rsataman. Keyin ishlash tizimi haqida ham ozroq to'xtalib o'taman. Bu asosan hozir Shahram Xushi degani bor ekan. Bu yoqqa faqat asosan o'sha bet modellarni joylashtiradi. Modellar sifatli, ancha yaxshi. Blender kitni modelni joylayotganda siz o'zingiz belgilaysiz, yerda pulli bo'ladimi yo full plan bo'ladimi? Endi tekin bo'ladimi yo full plan bo'ladimi? U o'zingiz xohishingizga bog'liq. Saytdagi pul ishlash tizimi sal boshqacharoq, uni hisoblash imkoni bormi yo'qmi bilmayman to'g'risi. Sal qiyroqda hisoblasa bo'ladi-yu, endi qanaqa qancha narx chiqishi to'g'risi bilmayman. Chunki modelni sifatiga qarab pul to'laydigan bo'lganda, bunda sentlab ham to'laydigan vaziyatlar bo'ladi. Yarim sentdan 1 sentgacha ham to'lash mumkin mana shu modellarga taxminan. Endi balkim 2 dollargacha ham to'lab olish mumkin. Har bitta skachat uchun, ya'ni kimdir obuna bo'lib anaqa qilganmiz. Shu obuna bo'lgan odam bitta modelni skachat qilsa bo'ldi. Keyingi safar yana skachat qilsa, yana to'laveradi. Xo'p. Bitta model yasaldi deylik. O'sha modelni free qilib yuborsangiz ham, joylasangiz ham, full plan qilsangiz ham sizga pul to'lanadi. Qachonki bu yuqorida aytganimdek, obuna bo'lgan odam modelni yuklasa, ya'ni modelingiz free bo'lsa ham, full planda turgan bo'lsa ham, obuna bo'lgan odam yuklasa sizga pul to'lanadi. Modelda har birta yuklangan uchun qanchadir yig'ilib pul to'lanadi. Full plan qilib qo'ysangiz faqat obuna bo'lganlar bo'ladi. Hozir mana ekrandagi modellar hammasi full plan. Bular orasida faqat bir nechta free modellar bo'lishi mumkin. Endi bu ba'zida ochib qo'yadi. Bir 5ta 10 tagacha modellarni ochib qo'yadi, keyin yana yopib qo'yadi. Endi nega unaqa qilar bilmayman. Balkim yuklab oluvchilar bunga sifatiga bir qanaqadir baho berib o'tib ketsa kerakda, tekin qilib qo'ygan payt. O'sha paytda reytingi oshib ketib, ko'proq pul to'laydigan darajaga chiqib olsa, keyin full planga o'tkazib qo'ysa kerak. Xo'p. Modelda yuklagan odam renderga, materiallarga, sahnaga va joylashuviga Blender kitni o'zini standart anovlari bor, qoidalari bor. O'rganib chiqish qiyin emas, oson. Kolleksiya qilib, anaqa qilib, nomlari bilan yozib, informatsiyalar berib qo'yish kerak. Yuklab o'rgandan keyin Blender kitni jamoasi bir 5-6 kishidan iborat, juda kichik jamoa. Bir kun, 2 kun, 3 kun, bir payti, bir haftada moderatordan o'tadi model. Agar xatosi bo'lsa aytadi. To'g'ri, keyin yuklab oladi. Model qaytmaydi. Ko'p holatda qaytmaydi, hech qaytmagan. Mana misol uchun juda sifatsiz ana qilmasa qabul qilmaymiz deb qolmasa, endi bilmadim qanaqa modellar o'tmay qoladi. Lekin sifatli modellarni yaxshi ana o'zlari rate beradi. Birinchi moderatorlar o'zi bitta rate beradi. Hozir bu yerda ko'rsatmayapti. Bu kompyuterda menda Blender yo'q edi. Ochib ko'rsatardim qanaqa baholash tizimini. Hozir bu model sifati 9.4 berilgan, bir xillarga 10 berilgan. Yana bundan tashqari Blenderda yuklayotgan vaqtida yoki bo'lmasa skachat qilib olayotgan vaqtida ko'rsatadi bu modelga yo materialga, boshqa o'sha assetlarga qancha vaqt sarflagan bo'lar edingiz degan
anası var. O şehirde yazılgan bir saat, yarım saat, bir saat, iki gün, ana 120 saatler vaktler var. O şehirde basıp misal için kattarak saat yazılsa kattarak summa tölenir. Xullas hozir bir de ochkoni hisoblash anosiga 3ta 3 xil rate bor, o'sha boyagidan qancha vaqt ketishiga, model sifatiga va yana bir nimasiga bor, u ham 1dan 10 gacha model sifatiga ham 1dan 10 gacha va keyin boyagi 3-uchisi qancha vaqt ketkizgani bor. U adashmasam 1000 1000 emas, 150 balki undan ham ko'proq vaqt bor bo'lsa kerak. 150 soat vaqt ketdi degan rate bor. O'sha rate'larni umumiy ko'paytiradi, hisoblaydi. Общий score qancha bo'lganini. Misol uchun mana shu modellar 10 quality bo'lgani bilan bu yoqda moderatorlar o'zi rate beradi. U rate'lar misol uchun hozir mana shu modellarni qarab chiqqanda ular skori 2000, 1500, 2500, 3000 gacha yaxshi modellari 3000 gacha ko'tarilgan. Qolgan misol uchun oddiy modellar bo'lishi mumkin, renderlar yaxshi bo'lmagan boshqalar bular. Ular 200, 400, 800 mana o'zim modellarim bor. O'rtacha 400, 600, 800 larga shunaqa. O'shanga misol uchun sent sent qilib to'laydi. Men endi bunaqa sifatli yasamaganman. Bunaqa anoq emas. Bularniki mana 2000 3000 o'rtacha bo'ladigan bo'lsa, keyin Abbos aka boy aytganim, o'sha Abbos aka ham o'rtacha modellar 2000 3000 zanalar qilgan, ekstrem zanalar, o'sha skorlari 2000 3000 anolarga yaxshi pul topyapman degan menga tashigan. Vaqtida deydi, 300 ta modeli uchun 300 ta yo balki 200 tadan ziyodroq edi o'sha vaqtida. 200 ta modeliga o'rtacha 1000 deb hisoblasak ham kuniga $10 tushib turdi deb aytdi. Endi hozir qanaqa modellar ko'payganiga ko'tarilganmi, tushganmi, savdosi haqida bilmayman. Xullas aytmoqchimanki, Blender kitda model juda modelga kam to'laydi deb aniq qilish mumkin, lekin men bitta modelni o'zim joylagandim. Oz ko'rsdi. Ochiq aydan aytaveraman, endi bu yerda men o'zim test shu blenderchilar uchun anaqa qilganman. Mana shu modelni joylagandim. Buni hozir skori, ya'ni bali deb aytadigan bo'lsak, 12900 bo'lgan. Bu endi bunaqa sifatli model emas. Bizda o'zbek bola kimdir skechat qilib anaqa qilgan ekan, keyin men baho berib yuboring deb qancha vaqt desa bo'lardingiz desam, tavakkal yozib yuborgan 120 soat deb. Shunga buni hozir ochkosi ko'payib ketgan, 12900 lar skor bo'lgan. Shu paytgacha bir 20 tadan balki 30 tadan ziyodmidi shuncha model skechat qilingan, full plandan skechat qilingan. O'shanga uje $22 yig'ilib qopti bunda. Lekin mana qolganlar, mana yuqoridagi model bunga 800 moderatorni o'zi bergan. 800 bergan. Buni ham misol uchun moderator ko'rsa tushirtashi mumkin. Endi u bilmadim sayt qanaqa ishlaydi, juda aniq kirgan yo'q. Abbos aka aytish bo'yicha lekin tushirtashiydi, ko'rib qolsa ko'zga tushib qolsangiz deydi. Misol uchun Abbos akani qancha modellarini men bir ikki ana rate qilib berganmanda, alasa vaqti uzun bo'ladi. Endi ziyod sal ko'pirtirib ochko qo'yib yuborgan bo'lsam ham Abbos akani anosini tushirib qo'ygan ekan. Skorini tushirib qo'ygan ekan aytish bo'yicha. Endi hozir bu yuqoridagi mana 8 skor masalan o'rtacha bo'ladigan bo'lsa, ertaga ko'rib qoladigan bo'lsa modelni narxini ya'ni skorini tushirib olsa, keyin skechat bo'lganda yana pul kam to'lanadi. Endi men aytmoqchi bo'lganim, misol uchun Blenderda qanaqa saytlarga qo'ysa bo'ladi deydi. Men Abbos akadan so'raganimda
qanaqa bo'lyapti o'zi? Endi u yo'q, Maxda ko'proq ishlaydi. Endi Blenderda ham kirib, Geometric Node'da ishlab boshlagan. Arxitekturaga ham ana bog'lamoqchi qaysidir ma'noda. O'sha modellarini Blender kitga ham joylagan. Ham juda oson, qulay deydi. Chunki Blenderda ichidan shunday kirib, addonni o'zidan ana qora yuklavora. Soddada joylashtirish qiyin emas. Shunaqa qilib bir 300 tala modelini qo'ygan, CG Trader, bu yerdan 3D ruga hali qo'ymagan ekan, Turbo Squid'da bor. Asosan shu 3 ta anondan kelib turadi deydi. Endi modeli bor odamlar bitta sayt emas, qancha ko'p saytga model qo'ysa, o'shuncha ko'proq foyda bo'lar ekanda. Endi misol uchun 3D'da sotib oladigan odam bor, misol uchun Blender kitda o'zini analoglar bor. Foydalanuvchilar bor. CG Traderda o'zini foydalanuvchilar bor. Yo'qdan buyoqdan reskiller ekan endi hammaga. Yaxshi. Anchimchi ma'lumotga ega bo'ldim men o'zim uchun. Anch boshqalarga ham foydali bo'ldi. Anaqa bu yerda hozir bir minut gapingiz bo'ldim. Avazbek Rustamovich boya mashina yasagandilar, ko'rsatdimmi? Agar men bilmadim endi u modelni zakazga bir marta qilinganini. Agar avtorligi qolgan bo'lsa yo ruxsat bersa sotishga, o'sha Blender kitga joylaydigan. U modellarni ko'rdim. Misol uchun Hard Surface qiyin yasalish qiyin bo'lgan modellarni ko'rdim. O'sha yerda 15 ming, balki 20 minggacha bo'lgan anovlar bor. Modellar bor. Uni moderatorlar o'zi уже ish sifatiga qarab o'sha narxlarni qo'yib qo'yadi. Yaxshi topib ketganlar o'sha Hard Surface yoki misol o'sha naqa mashina yoki bo'lsa men ana ko'rdim. Oshxona mebellar. Yaxshi sifatli mebellar ham bor unda ham. Boyagi linkda bormi yo'qmi? Ularga ham yaxshi to'lanadi. Abos aka moderatorlardan so'ragan ekan, o'rtacha 500 ming dollar topadigan odamlar ham bor ekan saytda, o'sha Blender kitda o'zida. O'sha bilganlarim boyagi tashiganlarning ro'yxati ichidagi odamlardan bo'lishi kerak, chunki modellar sifatli ko'rinib turibdi-da. Modellari ham ko'p keyin. Juda bunday tekinga joylagandek bo'lib qolishi mumkin, lekin umumiy yaxshi to'lovga olib kelib qo'yar ekan. Nega modeli ko'p odamlar bo'lsa. To'g'ri. Xuddi men bu qanaqaga ham bog'lanib deydimmi deyman-da. Misol o'sha qo'ygan odam xuddi mana 3D rulda tanishilishli bor narsa deb aytaman. O'zbekchilikda bor narsa. Misol kommentariy yozib yuborsa, kirib haligi katta siz anaqangiz tushirib qo'ymasligi uchun katta urib yemasdi. Misol voy men bu yoqdi menga 5 deb mana shunaqa tanish bilishli bilan qilsa menimcha o'sha reytingingiz oshaveradi-da. Xuddi 3D ruda kommentariy yozgandagi. Ha, izbrandlarga anaqa. Like bosib, kommentariy bosib yozsa menimcha qaraydi-da ishingiz yomon emas deydi-da. Menimcha o'shanda oshaverasi kerak reyting. Ha, shunaqa ana bir tashkillashtirib ko'rish kerak deb ana bir aytmoqchi edim. Endi lekin u yerda ham misol uchun ana bor moderatorlar qarar ekan, endi suniy oshib ketishiga ko'rinib turar ekan ularda. Shunga tushib qolmaydigan darajada bo'lib, misol uchun realniroq baho berib shunaqa qilish kerak ekan. O'zi e'tibor berib qaradim, modellarni hammasiga misol uchun yuklab oluvchilar baho bermar ekan, shu moderator bergani bilan qolib ketar ekan ko'p. Ko'pchilik Blender kitni Blender ichidan ko'chirgani uchun saytlarga kirib o'tirmaydi-da. Yo'q, o'zi baho berish, yoki skor ochko berishlari o'sha addon o'zida bo'ladi, saytda o'zida bo'lmaydi. Anaqa aytmoqchi bo'lgan narsam, ko'chiradi, keraklisini
ishlatib ketaveradi demoqchiman. Ha, shunaqa. Mishkani o'ng tomonini bosib ko'rsa, o'sha to'liqroq ma'lumotlar kelib chiqadi o'zi. Blender kit o'sha lekin o'sha o'ng tomonini bosishga erinadiganlar ham bordi. Ha, men o'zim misol qaramayman, shartta tortib. Ha, misol uchun vaqtdan tushish uchun deb nazar tutmandi. Bushanga bekor ketmaydi-yu, ana YouTube'da yoki boshqa joyda like bosib qo'ying, kommentariy qoldiring. Podpisatsiya qiling deb. Mana shu narsa muhimda, ya'ni elementarniy narsa bo'lgani bilan bu eng muhimi shu elementarniy narsasi deb. Shu like bosishida, urvin yoki bo'lmasa mana qani ko'tarishida. Shunaqa gaplar. Ha. Anaqa kech bo'lib qolyapti. Savollar bo'lsa shularga javob berib tugataylik. Bu hammani vaqtini olmay. Shunaqa men ham shuni aytmoqchi edim. O'zi 2 soatdan sal oshibdi. Xo'p, kimda qanaqa savol bo'lsa, xohlasangiz, og'zaki savol beringlar, xohlasangiz gruppaga yozsangiz ham bo'ladi. Iloji bo'lsa farqi yo'q. Xohlasangiz lichkaga yozsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, aka, charchamaysizmi? Rahmat, alhamdulillah. Hatto savolim bor edi bo'yidan beri bera olmayotdim. İşte bu. Eshitamiz. Xo'p. VFX uchun Blender yoki 3D Max? Savolingizni qaytarib yuborsangiz, yaxshi tushunaman. VFX uchun Blender yoki 3D Max deyman. Qaysi biri yaxshi? Ha. Endi bu o'zingizdan kelib chiqib qilinadigan narsada, misol buni ham ishlatib ko'rishingiz kerak edi. Qaysinda sizga qulay bo'lsa, o'shani ishlatishingiz kerak. Endi VFX uchun endi men ustun deb ko'rmayman, o'zi kelib chiqib aytaman. VFX misol Blenderda kuchliroq deb o'ylayman. Realistikasi. Realistikasi anaqani aytyapsiz, to'g'rimi? Vizualni ko'rsatib berish anaqa sifatini aytyapsiz, to'g'rimi? Ha, misol uchun mana bu Kadirov degan tanisang, Kadirov VFX. Kadir VFX kim edi? Qaysi yo'nalishda ekan? Aka, VFX deb Instagramda qidiring. Ya, misol uchun Kadir VFX o'yinlar uchun videolar trendda yuradi, qarda. Kadir VFX. Instagramda dediz? Ha, Instagramda Kadir o'zi siz Blender yoki 3D Max deysiz. Ha. Zafar Kadirov. Ha, o'sha. Anaqa Odilxon aka ekraningizni yoqib ko'rsatsangiz bo'la. Ha, yo'q, hozir unaqa iloji yo'q. Ha, ha. Anaqa. Xo'p, bular. Ha, bular anaqa qilar ekanlar. Motion designer ekanlar, keyin bular After Effect ishlar ekanlar. Bu yerda misol uchun 3D Max ishlar ekanlar mana. 3D Max bilan After Effect ishlar ekanlar. Blenderdan foydalanmasa ekanlar. Xuddi shu ishni misol Blenderda ham qilsa bo'ladi. Blenderda VFX Mirrorverse da bor edi. Ha, nima deysiz? Assalomu alaykum. Mirrorverse da bor edi, endi mana shu binolardan PlayStation da chiqib kelgani, endi mana shu VFX so'rayotdilar. Bor. Da,
Mirror Verse'de kaç sinir az bulan işini kuramma, benimce Max takayım bu sekere. Ha, böyle de kurdum benim hası kanakadır. Ne desem ki? Max, o ürünün yetmeydi demokçı mesela. Proste etmokçı bu genelse. Böyle hem uzlarını kullardan ki yani ki geldi. Lekin Max'de bundan hem zor kısa buladı. Bu anlık. Ya da misal kanakadır obyektiledi saçetani sal. O şey etmokçı eminim. Modelle bilen hayatı işler aydım zaman hayatta olunca video birbirge düşmeye koptu. Demek edigen ben bazı videonu kurulmam balon. Centralan balonu demedi suret. Aylan işi doğru gibi yaptı değil. Ama bu fix bu işe kaydediyen bu şey, misal mirror versus işliydi. Blender'de. Bu da iki tane adam ben yan akıllı diyen bu şey. Blender anca o sonra bu çıkart dedi. Kaç süre bu işe? Ben hazır. Bir kanal. Bir kanalım var. Cycles. Render bu işe. En top işle. Şu an içinde ben hazır grupdaki bittikti taşıyım ha. İşte hakikaten böyle FX bu içi yarı varışken haf. İşte misal gibi haf. Bunu bir terliyemez. Misal kılıp taşıyım ha hazır grupdaki. Bize FX'de sahas bu içi adashmasam Gudini eng kuchlisi bo'ladi, ha? Avvaldan kino sohasida simulyatsiya bu, simulyatsiya. O'sha simulyatsiyalar, portlashlar umuman. Yo, to'g'ri, endi Gudini o'shanga mo'ljallangan. Endi lekin ishini bar After Effects shunga o'xshash dasturlarga olib kirib qilsa kerak, to'g'rimi? Ha, ular qiladi. Gudini o'zida yine çekilemeydi. No, Gudini'nin o size çekilenir görülen var. Lekin asosan Cinema 4'de Gudini After Effect meşhur. Üçtesi yok ki Premiere Pro. Kurttu. Şu orkali kopra aşılandıladı. 3D Max ile de asosan ne diyor? Kısa diyor. Benden ki salkin roğanıkı. Maslaş. Ağzıma zo'r ishlarni tashiyman. Haqiqatdan mana bu Phoenix desa bo'ladi. Mana uchta ish tashadim. Misol Humoyim shundan ham ko'rsangiz bo'ladi. Blender Phoenix uchun yetadi. Optimalni ham maksimal neyse hem böyledi. İşleşebilirse eğer. O yüzden işleşebilir diyen adamge et ediyor. Üstesine farkı yok dedi. İşleşebilir diyen adamge farkı yok. Hani instrument böyledi. Salman'ın John Barrett ki Jonathan Quillier böyle senior VFX artistle ama Albert'a bunu şey 3D kökçülüğü tanış Instagram'da profillerim var. Grupes. Evet, onu fakat kanaliz bu arada ben de. Ne deyiz? Grupes. Ne deyiz? Nomlanga bu kanaliz bu arada ben de fakat. Ya grupe, ben de meşk hazır bir grupe. Şu opşi grupe de bu. Başka grupeleyen var. Salçın Blender. Ya hazır kaysınge taşıdıysan onu. Aytekeniz toparlanma. Bu hakeme bölümüge taşıdıysan. Hakeme bölümüge taşıdım. O'sha chatga kirdingizmi? O'sha chatda muhokama bo'limida turibdi. Yuqorida Blender USB degan gruppani muhokama qismiga kirsangiz, ko'rsangiz bo'ladi. Islomjon degan savol beribdi. Assalomu alaykum. Bir modelni 2-3 saytga yuklasa bo'ladimi? Deydi. Bo'ladi. Qabul qilsa
Nechta sayt bo'lsa, hammasiga joylasa bo'ladi. Okay, keyin menda anor bo'yicha savol bor edi. Menda Corona Blender. Eshitaman. Hozir mana men Lim studiyada ishlayotgandim-da. Arxitektor imini vizualizator bo'lib. То есть мен де эн үзем билсезге, бак коронада ЕСС-ни ашшене анча качасы баранды, шуны хисобыга мен бак студиягыда азгина гап болыпты де. Макс ут ала калы, макс ут ала калы. То есть мен итмокчы болганым, агар Blender-де фул мадени кылып, мен де оша Blender коронада качасаны эс еңге коронадагы чыгас бере алыйбамы, ёмы, ё cycles уже Corona Blender'da yaxşıram. Hop. Cycles kodda saxlanadi, misol uchun kodda saxlanadi bo'ladi. Polygon ko'p. Da. Tupa otvoradi video kartasi. Da. Lekin B Corona'da unaqa narsa yo'q, chunki u protsessor ishlatadi. CPU'ni ishlatadi. CPU'ni ishlatgan taqdirda ham Blender'ni de cycles'da ancha tez qiladi renderni. Kanalimga ko'rgan bo'lsangiz, tashaganman. De sahna. Testdagi sahna. Kichkina, to'g'ri, endi katta emas, bitta 1 milliondan sal ko'proq poligon. CPU'ni o'zida qilgan renderni. Taxminan mana protsessorimda, mana 4 yadrli protsessorimda 25 minutmi, 20 minut ketgan. Agar bu protsessor misol uchun 8 yadrli bo'lsa yoki Ryzen bo'lsa, 5 minut, 10 minutlarda qilib olasiz renderni. Sifati ham yaxshi bo'ladi. Yana bitta narsa limitlardan bittasi bu men oxirga chiqqan physical material, ya'ni fiziki material, anaqali sheen, cold, roughness, cold roughness, yoki bo'lmasam sheen interference degan qismlari bunda yo'q, bunda universalni not bor. Misol uchun translucency qila olasiz, bemalol reflection, refraction, ya'ni glass material yoki bo'lmasam ES, ya'ni anu profillar bilan ishlasak bo'ladi. Bump net qilsangiz bo'ladi. Qare, yana mana bunaqa narsa nima edi? Corona library bor. O'shani o'tkaza olamanmi bunga yo'qmi? Yo'q, unga o'tkaza olmaysiz. Boshqa narsa bu. Получается, materialni baba o'sha B Corona'ning o'zida tayyorlashim kerak, to'g'rimi? Ha, o'zida tayyorlaysiz, ruchnoy tayyorlaysiz. Bu unaqa u qiyin narsa emas. Misol uchun, agar cyclesni sahna qildingiz, modlari kompleks bo'lmasa, masalan, kompleks degani qanaqa color ramp ulangan o'tdi keyin masalan. Da, notlar tushundim. Update qilinmagan. Ko'rmanglar, anu oddiy, masalan, node ranglingdan foydalangan teksturalar bor, masalan, roughness bor yoki qanaqadir teksturalardan bo'lsa, shunda o'zi yonida knopkasi bor, convert. Cycles materialni koronaga export qiladi, yani konvertiyamiz qilib, sizlar o'sha o'zida shader editor o'zida cycles materialiga tegmagan holatda pastki qismida alohida node anaqa ochadi, konvertatsiya qilib ochadi. Bo'ldi, siz bu yerda o'ng tomonida panel bo'ladi. Obyekt sahnangizda obyekt bunga obyekt kiritmagan bo'lsangiz, sahnangizni bir marta eksport qilasiz. Alohida fayl qilib. Misol uchun ko'rsatasiz.
qilas, eksport qilganingizdan keyin pastida materialni eksport qilas. Buni aytayotgan bitta geometriyani eksport qilish kerak. Sahningizga qarab turib vaqt ketadi, ko'p ketmaydi. Qolgan material keyin render nastroykalarni eksport qilish uchun 1 sekundga ketib qoladi. 1 sekundga, sekundga ketadi. Shuni eksport qilas. Endi tasavvur qiling, sahningizni qildingiz, qo'ydingiz, obyektni qo'shmayapsiz. Aha. Bitta materialingiz bor, masalan, qanaqadir materialingiz teksturasini o'zgartirmoqchisiz yoki qanaqadir materialni o'zgartirdingiz. Shuni o'zgartirdingiz, shader editorda o'zgartirdingizda eksport material degan joyga bir marta bossangiz, bir marta shuni bossangiz, keyin tepada render image shuni bossangiz, avtomatik ya'ni render boshlanadi 0 dan boshqatdan. Materialingiz o'zgargan bo'ladi. Ya'ni qaytib eksport qilib o'tirmaysiz mana bu to'liq sahna. Tushundim. Keyin manba aha, manba o'sha aytganingizdek, manba oddiy uylarda, misol bitta komnata, допустим, komnatada bo'lsa 5 milliondek, eng uzog'i misol normal interyer qilaman desam 5 million poligon chiqadi. 5 million poligonda misol meni video kartam ko'taradi 1650 shu 4 GB li bemor render qilaman. Lekin uje menda bir xil patlada menda fasad kelib qoladi, eksir keladi. Uje o'zingizdan bilsangiz kerak, men bu gravel tam 3 grislarni uje qo'yaman. Получается даже просто уж aytganingizdek tupa otadi. Yo bo'lmasa bir 20 minut va yarim soat o'zida o'ziga keladi, keyin bab otaradi. Aha, uju yo'da optimizatsiya qilishga to'g'ri keladi. Uju optimizatsiya qilsam, okey, anaqasi tushib ketdi deymanda, bir qildim. Adashmasam 25 million poligon bo'ldi. 15 million tushirdim, no uju bab men uchun kattada, menda kompyuter unaqa monster emas. Ha, men sizni tushundim. To'g'ri, endi buni endi ham nedostatkasi shu haligacha to'g'irlanmagan narsa particle system, ya'ni export particle systemni export. Siz hozir agar ya'ni karbonni ishlataman siz eksteriyeringiz uchun to'liq mana shu sahningizdagi bor poligonni birinchi konvertatsiya qilasiz. Nimaga? Mesh. Ya'ni misol uchun cycle bu yerda o't bilan bo'ladimi, boshqa hammasi mana bu modifikator qismida turadi deb, bu yerda buni mesh meshligicha qolaveradi-yu, anaqa nima deydi, bitta mesh bo'ladi, qolgani ana modifikator yordamida masalan nima deydi, ana scattering qilingan bo'ladi, to'g'rimi? Sahnangiz. Da, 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 da. Endi qarang. Buni koronada ishlataman siz. Polni mana shu sahningizni anaqa eksport qilishingiz kerak. Meshga aylantirishingiz kerak edi. Da, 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 da. Men bu Max koronasiga ham qilib ko'rdim. U polchetsa yaxshi chiqdi, biroq endi shu sotolmaganim uchun uni ishlatgim kelmadi. Aka, hozircha sizga arzonroqdi. O'shanga misol o'zingiz maslahat berasizmi? Shu narsaga, ya'ni cycles o'rniga misol koronani kichkina komnatalar nima edi? Cycles kichkina komnatalar ishlatib ekstra kelganda korona B koronani ishlatishga misol o'zingiz maslahat berasizmi? Yo bo'lmasa cycles yaxshi bilgan odamga B korona kerak emas deysizmi? Mana hozir o'sha tanlov bo'yapti-da, hozir men cycles zo'r o'rganaymi yo bo'lmasa B koronani sotib olaymi degan narsa bo'ldi. Endi qarang. Interyer uchun cycles yoki korona ham yaxshi, lekin eksteriyerda misol uchun koronani agar konvertatsiya qila olsangiz, konvertatsiya qilsangiz, men aytganimdek, yes, tushundim. Koronani misol uchun yutadi. Men hali bitta shuni ko'rsatishim kerak ekan o'zi. Anaqa video yo'q ekan-da. Ha? Men bu sizni mana shu bikaron sotib olaman deb kirganimda video topolmadim. Ana ko'rsatgansiz, faqat bezuk ekan. U sotib olgandan keyin ichiga chiqdim. Chunki to'g'risi sotib oladiganlarni
99% chet elliklardi. Rossiyadan, Amerika, Angliya, Braziliya yoki anaqalardan bor, Koreyalardan bor. Xullas Yevropa bu yoq qismida. Ularga men tushuntirib o'tirmaganman-da, kerakli qismini tez-tez ko'rsatganman. Keyin orada boshqa 2-3 boshqa chet elliklar ham anaqa video olgandi. Shunga qaytib to'xtatib o'tirmaganman bu narsani. Shunga prosta tayyor sahnani testi bilan tashladim. Anaqaga ko'rganlar o'zi o'sha ichida strukturani o'rganadi. Lekin juda ko'p taklif bo'yapti. Masalan, menga xuddi siz bergan savolni beryapti menga daje Blender Market. Da, Cyclesdan nima farqi bor? Men sotib olsam, menga qanaqadir imushisi bo'ladimi? Yoki bo'lmasa, menga bitta testivi render qilib ko'rsatgan, qanaqaligini bilaydi dedi. Men tashadim. Haqiqatdan menga ma'qul keldi. Bo'ldi, menga yoqdi dedi. Sotib oldi. Sotib oldi. Texnikchiski podzirishgan tomonidan ham, masalan, sotib olgan odamga men texnikchiski podzirishga ham qilaman. Misol qansin sahnasida. Bo'ldi, shunaqa. Naqa Odilxon aka shu yerda bitta savol tug'ilib qoldi. Video cyclesni video kartasida render qilinganda o'tib deysiz, o'shani CPU-ga o'tkazib qo'ysa qanaqa bo'ladi? CPU-ga o'tkazsiz bo'ladi. O'tvormaydi. Kompyuteringiz qotishi mumkin. Qotmasligi uchun ano protsessorlarning sonini kamaytirish kerak, misol uchun protsessori sizga maksimal 8 yadrli bo'lsa, uni 6 yadriga tushirib, 6 yadr qilsangiz, ani 2 yadringiz, misol uchun kompyuteringizni qotirmasligi uchun yordam beradi. 6 yadr ro'zida render qilinadi. O'sha nagruzka ham tushmaydi, lekin render ancha sekinlashadi. Koronadagi tez qilib bera olmaydi, albatta, chunki koronaning ichidagi algoritm alohida Blender ichidagi interfeysda emasda alohida frame bufferda qilinadi. Unda multi threading narsa bor, hyper threading bor, который Blenderda u narsa yo'q. Masalan, Corona interaktivni render o'zida bo'lsa, bunda interaktivni render yo'q, lekin ichidagi yadrosida low level programming, ya'ni niskiy uruvinni, bu degani o'sha apparatni uskoritelli bor degani edi buning ichida. Ya'ni tezlashtirib beradi. O'sha Embry bor. Vnedryat qilingan Embry degan anaqa bor. Accelerator, vichislitelni. Ya'ni renderni ancha baravar tezlashtirib beradi. Algoritm. Cyclesda bu narsa yo'q hali. Chunki cycles GPU render desa ham bo'ladi hozirgi paytda bemalol CPU dan ko'ra. Cycles ishlayman siz video kartangiz mushni bo'lish kerak. Interior uchun masalan o'rtacha bo'laveradi, lekin exterior uchun mushni bo'lish kerak. Exteriorda optimizatsiya qilishni bilishingiz kerak. Masalan, shuncha UAN'da aytganimdek gruppada proxy bilan ishlash, alt bilan ishlash, linked library, linked ana qilish, link append o'rniga link ishlatish kerak. Shular yordamida misol uchun tushirgani bilan, lekin Sardor aytganlaridek, koronada 100 millionta 200 millionta poligonda otvormaydi, lekin 100 millionta 200 millionta agar blenderda bo'lsa, obязательно otvoradi, chiqib ketadi. Da. Точно chiqib ketadi 100 millionta. CPU-ga o'tkazgan paytimda o't qotadi. Otvoradi. GPU-da bo'ldi processor, GPU memory is not enough deb ko'rsatadi. То есть то видео карта impact etmayapti. Bo'ldi. Render qilmaydi. CPU-ga o'tkazsam u qotadi yo bir yana bir 5-6 soat kutaman deng. Lekin shu yerda yana aytib ketaman. Lux core'da auto core degan funksiyamiz bor. Bu degani video karta yetmadimi kuchi operativka ni ham ishga soladi.
Operatifga denam oladi. O'shanda otib yormaydi. Operatifga normal oladimi? Endi oladi, sahnangizga qarab turib oladi, misol. Ha. Otib yormaydi. O'ylab, pasal kompilyatsiya sborka uchun sal vaqt ketadi, lekin otib yormaydi, oxir render qilishni boshlaydi. Endi hammasi ishlatib ko'rilganda bilinadigan narsada. Siz sahningiz qanchalikligini bilmayman, masalan, yo'q. Misol shanga qarab ana qilsiz, misol uchun faqat interyer bilan ishlaysiz. Cycle ham, korona ham, lux score ham bo'laveradi. Ben de misol lux score deyapsiz. U ticket to'g'rimi? Open source. Lux score bilan koronani sıravini çıksa bo'ladi mı? Yani sifatidan? Da, da, da. Sifat realni tengsi ham bo'ladi. Interface? Interface ham qiyin emas, tushunarli, oson. Faqat boshida sal tushunib olishingiz kerak. Na qiyin joyi yo'q lekin. Materiallar bilan ishlashda, misol uchun men o'sha Blender kitni ko'p ishlataman-da, именно Blender kitdagi fabriklarni, woodlarni. Mabodo agar Blender kitda wood topa olmasam, misol Artskin to'da suda saytlarda olib, oddiy image texturedan yasayman. Menimcha Corona'da image texturedan material yasash problemi bo'lmasa kerak. Yo'q, Lux Core'dachi. Muammo yo'q bunda, muammo yo'q. Bunda muammo bo'lmaydi. Faqat misol uchun shu aytganimda yani fiziki material yo'q, shin pin degan effektlar bo'lmaydi. Xuddi mana Lux Core'da bor, Velvet ham bor, Close ham bor, bunda bor. Effekti bor. Bu image'danmi? Ha? Biodam image orqali yo bo'lmasa node'lar orqali yasa bo'ladi, to'g'rimi? Yo bo'lmaydi. Lux Core'da. Lux Core'da. Da. Ha. Node base deb ya. Node level yasaladi. Ato misol uchun shader ham bor, misol shader catcher funksiyasi ham bor Lux Core'da. Mana bunaqa narsada, masalan, faqat protsessorda ishlaydigan odam GPU ga urg'u bermaydigan, misol Corona'da ishlayveradi. Karvoniga urg'u beradi, chunki protsessori bor, yaxshi protsessori, mushni video kartani nima qilaman deydi, undan ko'ra deydi, misol CPU'da ishlataman, tez ishlaydi-yu deydi, misol bitta gruppada bitta ish yasuvdi, sahna yasashgan yaqin orada manimcha o'shani teksturasini anaqalarini qo'yib bu bepul deb mo'ljallagandi. Shularni qo'yib bir-biri bilan misol uchun korona bilan Lux Core bir-biridan farqini ko'rsatib niyat bor. Bundan tashqari yana Lux Core o'zida ham interyer vizualizatsiya qilish bo'yicha kichkina dars chiqarish niyatim bor. Xudo xohlasa imkon qadar vaqt topib boshida shuni ham taklif bermoqchi edim, именно misol siz bor. Chunki juda ko'pchiligiga tushundim, shu quruq og'zaki gapirib uni bargam ta'sirlab bo'lmas ekan, sahnalarda da protsessni ko'rsatsa odamlarda ko'rganiga ishonadi. Da. Oddiy tilda aytganda. Shunaqa. Hozir mana sifat bitta kichkina anaqa render bor, hozir gruppaga tashlab qo'yaman. Side ekran. Yasuvdilar. Sahna nima anaq qilmaganman. Ortuvchi tekstura bermaganman, boshqa qilmaganman, просто clay variant. Shuni tashlab qo'yaman. Xo'p. Menimcha bugungi streamimiz yetsa kerak. Ko'pchilik charchadi ham shekilli.
dam olib sahrangiz qilib qo'ysa ham bo'ladi streamdan, ya'ni qanaqadir savollar bo'lsa grupiga tashab yozib qoldirasizlar. Yoki direkt yozasizlar, qo'ldan kelgancha imkon qadar javob berishga harakat qilaman. Ko'pchilikni chaqirib qolamiz. Ko'rishguncha xayr deb qolamiz hammaga. Yaxshi tomoninglar. Rahmat qilinglar. Rahmat o'g'ay sizga. Sog' bo'linglar.